بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Olamlarning Robbisi Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram shayx hazratlari, aziz mehmonlar, anjumanimiz ishtirokchilari, ikki olam sarvari habibimiz, nabiyimiz, rasulimiz Hazrat Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning Mavludi shariflariga bag'ishlangan ilmiy ma'rifiy anjumanimizga xush kelibsiz. Avvalo barchangizni Islom o'z portali xodimlari nomidan ushbu anjumanga tashrifingiz uchun tashakkur izhor qilamiz. Ijozatingiz bilan bugungi anjumanimizni Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning mavludlariga bag'ishlangan ilmiy ma'rifiy anjumanimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Anjumanimizni Qur'oni Karim tilovati bilan boshlab berishni muhtaram Hasanxon qoridan iltimos qilamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا الله يا رب العالمين بشبه تلاوات القرآن ثوابنا رسول مز حبيب مز هداية مز شفاعة مز Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning ruhi poklariga erishtirgan u kishining sahobalari, olim baytlari, ummatlaridan o'tgan barchalarini Parvardigor ruhlariga erishtirgan ushbu boshlayotgan anjumanimizni xayrli, barakotli bo'lishini, hammamiz uchun manfaatli bo'lishini, musulmon ummati uchun manfaatli bo'lishini nasib etgan va sallallohu ta'ala Muhtaram mehmonlar, aziz ustozlar, bugungi anjumanimizdan ko'zlangan asosiy maqsad har birimiz musulmon payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ummatlari bo'lib o'laroq u kishini sunnatlariga amal qilib yashashni qo'ldan kelgancha har kuni qilsak-da u zotni sollallohu alayhi va sallamning mavludlari munosabatini yaxshi bir fursat bilib, shu fursatdan foydalanib bu kishiga ko'plab salovatlar aytish, shuningdek u kishini
u zotni siyratlarini yana bir o'rganib va o'rgatish ishida kamtaroni bir hissa deb sanaymiz. Shu munosabat bilan bu ilmiy majlisimizni ochib berishga so'zni ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlaridan iltimos qilamiz. Marhamat hazrat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin was salatu was salamu ala khayri khalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Rasul akram alayhisolatu vassalomning mavludlari nurning tug'ilishi, xayr barakaning tug'ilishi, ezgulikni tug'ilishi ekanligini hammamiz yaxshi bilamiz. Shuning uchun har yili mavlud oyida u kishini sha'niga anjumanlar o'tkazib, u kishini siyratlari, sifatlari, sunnatlari, shariatlari bilan yanada yaqinroq tanishish niyatida bo'lamiz. Bu yil Allohning o'zi ko'zlagan hikmatga binoan Islomuz portalini bu boradagi anjumani mavlud oyini oxirrog'iga ko'chirilgan edi. Haqiqatan hikmat bugungi kunlarda yuzaga chiqdi. Oxirgi paytda dunyoda bo'layotgan so'nggi hodisalar hammamizga Rasul akram alayhissalotu vasallamning ulug'vorligi. Hamma nima desa desin u, lekin hammasidan buyuk ekanliklari. Insoniyat doimiydek bo'lgani kabi hozirda u zot keltirgan ta'limotlarga o'ta muhtoj ekanini yaqqol ko'rsatib qo'ydi voqealar. U kishini shaniga qandaydir o'zlaricha bir masxara, kulgu yoki uni pastlatish ma'nosidagi harakat qilganlarni o'zlari qanchalik pastkashligi, hech narsaga arzimasligi butun dunyo ko'z o'ngida namoyon bo'ldi. Rasul akram alayhissalotu vasallamning ulug'vorliklari yanada ziyoda bo'ldi. U kishi keltirgan ta'limotlarni qimmatbaholigi yanada o'z qimmatini oshirdi. Ana mana shu haqida o'ylab anjumanni keyinga surilganligi ham hikmatli bo'lgan ekan degan fikrda turibmiz. Rasul akram alayhissalotu vasallamning kun sari, soat sari butun dunyo miqyosida insoniyat orasida obro'lari oshib borayotgani ko'rinib turibdi. Mana bu yil ana shu beodobliklarni qilgan g'arbni eng katta markazlaridan bo'lgan Angliya qirolligida tug'ilgan bolalarni eng ko'p qo'yilgan ismi Muhammad alayhissalomning ismlari ekanligini o'zlari e'lon qilishdi. Undan tashqari yana shunga o'xshagan u zotni barakalariga, ta'limotlariga, nasihatlariga ehtiyojni qanchalik kuchayib borayotganini hammamiz ko'rib turibmiz, bilib turibmiz. Ko'pchilikni mu'min musulmonlarning qalbiga mahzunlik tushirishga uringanlar g'arbda ham unaqa peshqadam odamlar emas. G'arb ahlini o'zi yoqtirmagan toifa bitta guruh, lekin orqalaridan ko'p narsalar borligini bilishimiz kerak. Masihiy shoirlarni o'zi "Man masihiyman, Muhammad alayhissalotu vassalomni ulug'layman" degan shior ostida Madihun Nabiyni yozishyapti. Yaqinda 14 ta masihiy shoirni Rasul akram alayhissalotu vassalomni madh etib yozgan qasidalarini majmuasi e'lon qilindi. Ular masihiy o'laroq, boshqa dinga iymon keltirib amal qilib yuraroq Muhammad alayhissalomni ulug'lashlari, ko'klarga ko'tarib qasidalar yozishlari nimadan? Ana shu masihiylarga Rasul akram alayhissalom yaxshilik ko'rsatganlaridan. Ular iymon keltirib, orqalaridan ergashish, ibodatlarida yurish emas, insonparvarliklari uchun, boshqa dindagilarni hurmat qilganlari uchun,
insoniyatga hammadan ko'p yaxshilik taqdim qilishga sabab bo'lganlari uchun u kishini ulug'lashyapti. Ana u masxaravozlarni falsafasiga qarasa, ular hajv she'rlari yozish kerak edi. Yo'q. Madh she'rlari yozyapti. O'zini masihiyligini aytib turib, Muhammad alayhisolatu vasallamga salovatlar aytib, nimalar qasidalar yozishyapti. Mana shu holatlarni hammasi ko'rinib turadiki, biz u kishini ummatlari bo'lishga musharraf bo'lgan bandalar, ummatlar o'z zotini qancha madh qilsak, o'z zotini ta'limotini qancha o'rgansak, qancha bilsak, bir-birimizga o'rgatsak, shuncha yaxshi bo'ladi. Faqat o'zimiz uchun, musulmonlar uchun, balki butun dunyo uchun shunday bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam keltirgan, o'zlari tatbiq qilgan, qattiq ishongan aqidaga binoan Muhammad ummatiman degan inson avvalgi payg'ambarlardan birortasini behurmat uyoqqa qilish yo'lda tursin, iymon keltirmaslikka haqqi yo'q. Muhammad alayhisalomga iymon keltirsa, u kishiga barcha keltirgan narsalariga iymon keltirib amal qilsa-yu, Iso alayhisalomni, Musa alayhisalomni yoki birorta payg'ambarni inkor etsa, u odam musulmon bo'lolmaydi, ummati Muhammad bo'lolmaydi. Ana o'sha haqiqatni aynan Muhammad alayhisalom bizga aqida qilib keltirganlar, tatbiq qilib ko'rsatganlar va siz bilan bizdan ana shuni talab qilganlar. Boshqalar nima qilsa, o'zlari biladi, o'zlari javob beradi. Lekin biz barcha dinlarni hurmat qilamiz. Barcha payg'ambarlarni bizni payg'ambarimiz deymiz. Barcha ilohiy kitoblarni mu'minlarni ilohiy kitoblari bo'lgan degan aqidada bo'lamiz va shunga dinimizda kelgan ta'limotlarga asosan ular bilan ehtirom asosida, hurmat asosida, e'zoz asosida ana shariat shartlariga binoan aloqada bo'lamiz. Shu e'tibordan biz ulamolarimizdan iltimos qilganmizki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning bugungi kunda insoniyatga o'ta zarur bo'lib turgan mavzularidan bir nechtasalarini tanlab, shu borada ma'ruza qilsalar, hammamiz foydalansak degan ma'noda inshaalloh Alloh subhanahu va taolo muyassar qilsin. Mana shu bo'ladigan ma'ruzalarni hammasini o'ta foydali, manfaatli bo'lishini va butun insoniyatga ezgulik yo'lida xizmat qilishini nasib qilsin. Assalomu alaykum. Tashakkur ustoz. Ma'lumki, 2015-yil yurtimizda keksalarni e'zozlash yili deb e'lon qilindi. Keksa avlodni ulug'lash islom dinimizning mo'tabar an'analaridan biridir. Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam hayotimizning har bir jabhasida o'rnak bo'lganlaridek, keksalarni ulug'lash, ularni qadrlash borasida ham bizga namuna bo'lganlar. Ushbu mavzuda suhbat qilib berish uchun so'z navbatini muhtaram Bahodir Qori domlaga beramiz. Marhamat domla. Rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala khayri xalqillah va ala alihi va ashabihi va man wala. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram shayx hazratlari va hurmatli ustozlar. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam o'zlarini butun olamlarga rahmat payg'ambari bo'lib kelishliklarini innama bu'istu li utammima makarimal axloq deb e'lon qildilar. Ya'ni men faqatgina butun olamlarga go'zal axloqlarni tamomiga yetkazishlik uchun yuborildim deb Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Haqiqatda ham dinimiz Islom odob axloq dinidir. Biz musulmonlarni har sohada, har joyda, har vaqt o'zimizni, dinimizni go'zalligini xulqi atvorimiz, odob axloqimiz bilan namoyon qilishlikka buyuradi. Jumladan
keksalarni e'zozlash ma'nosida ham Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamni ta'limotlariga bir nazar soladigan bo'lsak, u zot sizni biz ummatga keksalarni e'zozlashda, ularni hurmatini joyiga qo'yishda so'z bilan nasihat qilib va amalda ham o'zlari namuna bo'lib berdilar. Dinimizda uzoq umr ko'rgan va hayotini insonlarga yaxshilik qilish va ezgu amallar bilan o'tkazgan yoshi ulug' keksalarga alohida e'tibor, ehtirom bilan qaraladi. Shuning uchun yoshlar doimo o'zidan yoshi katta har bir kishini, xususan qari yoshdagi otaxon va onaxonlarni ehtirom qilishi zarurligi dinimizda katta ahamiyat berilgan odoblardan biri hisoblanadi. Ushbu haqiqat Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamni bir necha hadisi shariflarda o'z aksini topgandir. Jumladan Abu Hurayra radhiyallohu anhu tomonlaridan rivoyat qilingan hadisi sharifda Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam kim kichigimizga rahim qilmasa va kattamizning haqqini bilmasa bizdan emas dedilar. Barcha musulmonlar, xususan yoshlar kattalarning hurmatini, e'zozini joyiga qo'yishi lozimdir. Bu ish mu'minlikning ramzi, islom jamiyati a'zosining go'zal bir belgisidir. Katta yoshdagilarga hurmat ko'rsatmagan odam ana shu muborak ramzni yo'qotgan hisoblanadi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mazkur hadisi sharifda bunday odam bizdan emas dedilar. Bu haqiqatni har bir musulmon yaxshi anglab amal qilishi, kattalarga doimo hurmatda, izzatda bo'lishligi lozim. Abu Musa radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisi sharifda esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu ma'noni naqadar ahamiyatli ekanligiga ishora qilib, inna min ijlalillahi ikroma zishaybatil muslim. Ya'ni albatta soch soqoli oqargan musulmonni ikrom qilishlik Allohni ulug'lashdandir deb Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam bayon qildilar. Shu bilan bir qatorda bu ma'noda Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam amaliy tarzda ham sahobalarga bu ma'noda dars berib, kunlarni birida bir qariya Nabiy sallallohu alayhi va sallamni iroda qilib, u kishi tomonga yuzlanib keldi. Shunda qavm unga joyni keng qilishda biroz kechikishdi. Ya'ni u zotni kutib olishda, u kishiga yo'l berishda, u kishiga joy berishda biroz suskashlikka yo'l qo'yishdi. Shunda Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam kim kichigimizga rahim qilmasa va kattamizni hurmat qilmasa bizdan emas dedilar. Demak, soch soqoli oqargan musulmon kishini ikrom qilish, uni hurmatini joyiga qo'yish Alloh taoloni ulug'lashning bir ko'rinishi. Shunday ekan, har bir yosh bu haqiqatni zinhor unutmasligi va keksa kishilarning ehtiromini joyiga qo'yishi zarurdir. Keksalarni e'zozlash, ularni hurmat qilish ma'nosida dinimizda avvalo insonni o'z oila a'zolaridan bo'lgan keksalar, yoshi ulug'larni e'zozlashi, hurmat qilishiga alohida e'tibor beriladi. Chunki odob, kattalarga hurmat oiladan boshlanadi. O'z oila a'zolaridan bo'lgan ota-onasi yoki o'zidan katta aka-opalarini hurmat qilmagan, e'zozlamagan kishi hech qachon begonalarini hurmat qilmaydi. Shuning uchun Alloh haq subhanahu va taolo Isro surasi 23-oyatda marhamat qiladiki: A'udhu billahi minash shaytonir rajim.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما صدق الله العظيم يعني ربنجز فقط اونین اوزگیگینا عبادت قلشنگزنا و آتا آنگا یخشلیق قلشلیکنا امر ایتت اگر حضورنگزدا اولارنین برلارا یاکی ایکی اولارا هم کیکسلیکی یتسالر بس اولارگا اوف دیمین اولارگا زجر قلمین و اولارگا کراملی سوزن ایتین دیب الله حق سبحانه و تعالی مرحمت قلده ushbu oyati karimada e'tibor bergan bo'lsak, Alloh taolo yagona ma'bud bo'lmuş, o'zigagina ibodat qilishga amr qilib, shundan so'ng bevosita ota-onaga yaxshilik qilishlikka buyurmoqda. Allohning ibodatdan keyin keladigan ish ota-onaga yaxshilik qilishlikdir. Bu ham Alloh taoloning amridir. Ayniqsa ushbu oyati karimada agar huzuringizda ularning birlari yoki ikkovlari ham keksalikka yetsalar deb Alloh subhanahu va taolo ota-onani keksalik yoshini alohida ta'kidlab o'qtirib o'tishligi chunki ota-ona keksayganda zaiflashib qoladi. Qo'lidan bir ish kelmay qoladi. Ana shunday paytda farzandini qo'liga qarab qolgan bo'ladi, uni yordamiga muhtoj bo'lib qolgan bo'ladi. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo ushbu oyatda ota-onani keksalikka yetgan ayni ana shu paytlarini alohida ushbu oyatda qo'shib o'tyapti. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam ham aynan ushbu oyati karimaga muvofiq bir necha hadisi shariflarida ibodatdan keyingi eng afzal amal ota-onaga yaxshilik qilish ekanligini bayon qilganlar. Shu bilan bir qatorda u zot ota-onaga qanday ehtirom ko'rsatish, ularni qanday e'zozlashlikni ham amaliy tarzda ko'rsatib bayon qilib berganlar. Oyisha onamiz radhiyallohu anhodan rivoyat qilingan hadisda u zot aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir yigitni otasi bilan birga ko'rdilar. Shunda ana shu yigitga nasihat qilib, uning oldida yurmagin. Undan oldin o'tirmagin. Ismi bilan chaqirmagin. Uning so'kilishiga sababchi bo'lmagin, dedilar. Ya'ni u zot uning so'kilishiga sababchi bo'lmagin deyishlari bilan o'zgalarni ota-onasini so'kib behurmat qilishdan ham qaytardilar. Chunki birovni otasini so'kkan o'z ota-onasini so'kkan bilan barobar. Yoki u so'kkani uchun ikkinchi tomon ham uning otasini so'kishligi turgan gapdir. Demak, yoshlar ota-onalariga shariat ko'rsatmasi doirasida qo'llaridan kelganicha barcha yaxshiliklarni qilishga intilishlari lozimdir. Shu bilan bir qatorda inson o'z oila a'zolaridan bo'lgan yoshi kattalarni hurmat qilishi ham ota-onalar ni ehtirom qilishlik darajasiga ko'tarilgan. Jumladan Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam katta akaning kichiklari ustidagi haqqi ota-onaning farzandi ustidagi haqqi kabidir dedilar. Boshqa bir rivoyatda katta aka ota o'rnidadir dedilar. Ya'ni uni hurmat qilish, e'zozlash vojibligida. Uni ranjitib qo'ymaslik odob bilan muomala qilish, xuddi ota-onaga qilingan muomala bilan
barobar bo'lishligini demak ta'kidladilar. Albatta bu bir tomondan islomiy odobning yuksak bir namunasi bo'lib ko'rinsa-da, bu odobning yana bir muhim bir jihati borki, aka-ukalar mana shu odobga rioya qilishlari tufayli o'rtalaridagi mehr-oqibat, qarindoshlik rishtasi mustahkamlanadi. Akalar o'z ukalarini to'g'ri yo'lga solishlari, yomon yo'llardan qaytarib, ularning xatti-harakatlarini nazorat qilib turishlari uchun eng yaxshi omil bo'ladi. Ayni paytda ukalar ham otalari olamdan o'tgandan keyin beboshlik qilib, yomon yo'lga kirib ketib qolishliklari oldi olingan bo'ladi. Keksalarni e'zoz qilishda Nabiy sallallohu alayhi va sallamning namunalari. U zot faqatgina so'z bilan targ'ib qilish, nasihat qilish bilan kifoyalanib qolmasdan, balki amalda ham bu borada siz bilan bizga namuna bo'ldilar. Mana u zotni Abu Bakr radhiyallohu anhu ning otalariga ko'rsatgan ehtiromlariga bir nazar soling. Asmo binti Abu Bakr radhiyallohu anha aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makka ga kirib, masjidga kirganlaridan keyin Abu Bakr radhiyallohu anhu otalarini yetaklab kelib qoldilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam darhol u qariyaga peshvoz chiqib, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga qariyani o'z uylarida qoldiravermadingizmi? Toki men o'zim u yerga borardim-ku deb Nabiy sallallohu alayhi va sallam demak, mana shu holatda keksalarga bo'lgan ehtiromlarini bayon qildilar. Garchi ana shu paytda Hazrati Abu Bakrning otalari musulmon bo'lmagan bo'lsalar ham, demak, u kishini yoshlarini, ulug'larini, ulug'ligini Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam e'tiborga olib, o'z ehtiromlarini bayon qildilar. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning odatlari qachon bir ichimlik tarqatadigan bo'lsalar, kattalardan boshlang, chunki baraka yoshi kattalaringiz bilandir, deb marhamat qildilar. Shunga o'xshash boshqa o'rinlarda ham Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam majlislarga yoshi ulug' insonlar kelganda ularni turib peshvoz chiqishlik, ularga joy berishlikka ham payg'ambar alayhi salatu vasallam targ'ib qilganlar, jumladan Sa'd radhiyallohu anhu kirib kelganlarida u zot qumu ila sayyidikum, ya'ni sayyidingizga turinglar deb Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam atroflaridagi o'ltirgan sahobalarni, o'zlarini yoshi ulug' sayyidlarini turib peshvoz chiqishlariga u zot sallallohu alayhi vasallam demak buyurdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yoshlarga vasiyatlari. Shuningdek, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ummat yoshlarini doimo keksa yoshdagi otaxon va onaxonlarni e'zozlab, hurmat qilishga targ'ib qilib, biror bir yosh bir qariyani yoshi ulug'ligi uchun ikrom qilsa, albatta Alloh uning ham yoshi ulg'ayganda uni ikrom qiladiganini chiqarib qo'yadi deb Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam yoshlarni, kattalarni demak e'zozlashga, hurmat qilishga targ'ib qildilar. Shu bilan birgalikda keksalarni e'zozlash, hurmat qilishlik bilan birgalikda ularni tajribalaridan foydalanishga ham harakat qilish lozim. Chunki keksa yoshdagi insonlar hayotning issiq sovug'ini, achchiq tushug'ini tatigan, ko'plab voqea hodisalarni boshdan kechirgan bo'lishadi. Ularning tajribalarini o'rgangan kishilar katta foydaga ega bo'lishlari tabiiydir. Keksalarning tajribalarini o'rganish jarayonida yoshlar ular yo'l qo'ygan xatolarni takrorlashmaydi va ular qiynalib erishgan yutuqlarga osonlik bilan erishishadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, yoshlarni keksalardan tajriba o'rganishlari tufayli yoshlikning quvvati bilan keksalikning hikmati qorishib, katta manfaatlar qo'lga kiritiladi inshaalloh.
Shuning uchun yurtboshimizni tashabbuslari bilan joriy yilni keksalarni e'zozlash yili deb e'lon qilinishligi butun O'zbekiston xalqi qatori biz musulmonlar uchun ham quvonarli hol bo'ldi. Chunki hozirgi kunda ma'nan qashshoqlashib cho'kib borayotgan g'arb madaniyatiga ta'sirlanib qolayotgan ayrim musulmon jamiyatlarda ham ushbu islomiy buyuk qadriyatni yo'qolib borayotganligi o'ta achinarli holatdir. Alhamdulillah, bizda mana shu qadriyatlarimizga sodiq qolgan holda asrlar osha davom etib kelayotgan bu an'anani davom ettirgan holda davlat miqyosida kelajak avlodga bu dinimiz ta'limoti, ota-bobolarimizni o'gitlarini yetkazishlik bu ulkan sharafdir. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Tashakkur domla, Alloh taolo hammamizga eshitgan ma'ruzamizga amal qilib payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ta'limotlarga amal qilishimizni muyassar aylasin. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam insoniyat johiliyat botqog'iga botib, insonni haq-huquqlari poymol qilib turilgan bir paytda uni haqqini, uni mukarramligini e'lon qilib, tabaqachilikka barham qo'ydilar. Har bir insonni ikki dunyo saodati yo'lida ko'rsatmalar berdilar. Nabiy alayhissalom insoniyat oldida ana shu ulkan xizmatlari haqida Hoja Alambardor jami masjidi imomi xatibi muhtaram Rahimberdi domla so'zlab beradilar. Marhamat domla. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillah. Assalatu vassalamu ala Rasulilloh. Amma ba'd. Assalomu alaykum shayx hazratlari, muhtaram ustozlar, anjuman ishtirokchilari. Albatta, Mavlidi Sharif oyining yakunidagi bu majlis Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning sha'ni shavkatlaridan biz bilmagan jihatlaridan yana qalbimizda ul zoti sharifga bo'lgan muhabbatni ziyoda bo'lishiga haqiqiy asos bo'ladigan ushbu anjuman barchamizga muborak bo'lsin. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning buyukliklari tom ma'noda o'z ifodasini topgan. Alloh taolo bu buyuklikni o'zi ta'minlab bergan. Qur'oni Karimda kelgan 25 ta payg'ambarni Alloh taolo o'z ismi bilan nido qilib chaqirdi. Ya Isa, ya Yahya, ya Zakariya. Rasul akram alayhi salomni buyukliklarini qarangki, Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni o'z nomlari bilan chaqirmadi. Balki ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiy, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir deb Alloh taolo ul zoti sharifni sifatlari bilan chaqirdi. Biz bugun dunyoda bo'layotgan bu holatlardan Rasulullohni tanishligimiz bilan ul zoti sharifga bo'lgan muhabbatlarimiz oshadi. Qolaversa, ul zoti sharifni biz uchun gavhar ta'limotlarini o'rganish, insonning haq-huquqlari, insonning qadr-qiymati borasida Qur'oni Karimdagi tavsiyalar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'rsatmalarini o'rganish ul zoti sharifga bo'lgan bizni muhabbatlarimizni ziyoda etadi. Jumladan insonning haq-huquqlari haqida so'z ketar ekan, inson sifatida har bir shaxs u huquqlardan foydalanish zarurligi ta'kidlanadi. Chunki bu ilohiy ne'mat, undan har bir banda foydalanishi kerak. Mazkur huquqlardan belgilashda insonning o'ziga nisbatan bo'lgan munosabat ham muhim o'rin tutadi. Inson haqqi va huquqlari haqida gapirilganda, avvalambor insonning asli qanday ekanligi haqida so'z yuritishimiz kerak. Uning bu dunyoda tutgan o'rni qanday? Dunyoga yer kurrasiga egadorligi kabi savollarga beriladigan javoblar insonning qadr-qiymatini belgilab beradi. Albatta, inson qadr-qiymatini belgilashda dinimizning ta'limotlari katta ahamiyatga ega. Islom dinida inson Alloh taolo o'z qo'li bilan yaratilganligi ma'lum qilinadi. Alloh taolo o'z ruhidan jon puflaganligi, yer yuzida o'zining o'rinbosari qilib qo'yganligi, oliy janob bir zot ekanligi insoniyatni qadr-qiymatini ta'minlab beradi. Bu oliy janob masalani Qur'oni Karimda Alloh taolo Sod surasining 75-oyatida marhamat qiladi.
Ey iblis, o'z qo'lim bilan yaratgan narsaga sajda qilishdan seni nima man qildi? Mutakabbirlik qildingmi? Yoki oliy darajaliklardan bo'ldingmi deb Alloh taolo iblis alayhi lanaga marhamat qiladi. Alloh taolo insonni ulug'lab, unga farishtalarni sajda qilishga buyurdi. Insonga sajda qilmagan iblisni esa itob etib o'z dargohidan quvdi. Demak, inson Alloh taolo tomonidan yaratilgan narsalarning gultoji, dunyodagi boshqa barcha mavjudotlarni esa Alloh taolo insonning xizmati uchun, insonni ko'rkam hayot kechirishi uchun yaratdi. Binobarin, insoniy huquqlarni poymol qiluvchilar bizni dinimiz ta'limoti bo'yicha Allohning amriga qarshi chiqqan bo'ladilar. Islom ta'limotlarining barchasi, shariat ahkomlarini hammasi insonning haqqi masalasiga bog'liq desak, mubolag'a bo'lmaydi. Bu masalani to'liq anglash uchun shariat maqsadlarining nimaligini bilishimiz kerak. Muqaddas dinimiz, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam keltirgan shariat avvalo insonning 5 unsurini himoya qilishga chaqiradi. Dinni, jonni, aqlni, naslni va molni. Payg'ambar alayhissalom Parvardigor olam bashariyatni nimaga buyurgan bo'lsa, mana shu 5 narsani asrash uchun buyurgan va nimadan qaytargan bo'lsa, mana shu 5 narsani muhofazasi uchun qaytargan. Bugungi kundagi inson huquqlari haqida so'z ketar ekan, albatta bizning ta'limotimiz, ko'rsatmalar va qaytariqlar mana shu 5 mazkur narsa atrofida aylanadi. Faqat islom dinigina insonning haqqi, huquqini go'zal tarzda belgilab bergan. Hurriyatining haqqi, e'tiqod haqqi, fikr haqqi, so'z erkinligining haqqi, ta'lim olish haqqi, ilmiy bahs haqqi, mulkchilik haqqi, ishlash, kasbkor qilishlik haqqi, mol-mulk daxlsizligining haqqi, ijtimoiy ta'minot haqqi, shaxs daxlsizligi haqqi, xohlagan joyda yashash va boshpana so'rash haqqi, oila qurish va unga tegishli haqlar haqida dinimiz ko'rsatmalarida go'zal tarzda ta'limotlar kelgan. Insonning haqlari islom shariatida oliy darajalardan biri sanalgan. Bu haqlar banda haqqi deb yuritiladi. Insonning haqlari umumiy ma'noda 4 qismga bo'linadi. Avvalo, birinchi, faqat Allohga oid bo'lgan haqlar. Unda bandaning aloqasi bo'lmagan haqlar. Bular jamiyatning foydasi ko'zlangan haqlardir. Zino, ichkilik jazolari, iymon, namoz, zakot, soliq, xiroj va boshqa haqlar kabi. Bu haqlardan voz kechish yoki bularni kechirish bandaning haqqi bo'lmaydi, balki Allohning haqqidir. Ikkinchisi, faqat bandaga oid haqlar. Bular shaxsiyatga tegishli haqlar. Kishining bergan qarzlari, xun to'lovlari, talofat bo'lgan mulkni evazini to'lash, bu turdagi haqlar muayyan kishiga oid bo'lganligi uchun xohlasa bulardan voz kechishi mumkin, chunki inson o'ziga oid haqlarda xohlagan tarzda ixtiyorga ega bo'ladi. Uchinchisi, Allohning haqqi va bandaning haqqi birga jam bo'lgan haqlar. Allohning haqqi ustun bo'lgan haqlar, masalan, qazf, ya'ni bir kishiga zino qilinganlikda tuhmat qilinganlikdagi jazo. Qazf bir tomondan kishilarning or-nomusi va shaxsiyatiga taalluqli bo'lganligi hamda jamiyatda fahsh va fasodning yoyilishiga sabab bo'lganligi uchun Allohning haqqi hisoblansa, boshqa tomondan kishilarning iffati va sharafiga taalluqli bo'lganligi uchun bandaning haqqini himoyasidir. Ammo bu o'rinda Alloh taolo haqqi bandaning haqqidan ustun kelganligini aytib o'tishligimiz kerak bo'ladi. To'rtinchisi, ikkala haq jamlangan va bandaning haqqi ustun bo'lgan haqlar. Masalan, qasdan qotillik qilgan kishidan qasos olishga bo'lgan o'xshash haqlar. Bu jazo bir jihatdan inson hayotini muhofaza qilish, jamiyatga osoyishtalikni saqlashga qaratilgan umumiy masala, ikkinchi jihatdan esa albatta bu Allohning amriga muvofiq bo'lgan haqligini ko'rishligimiz mumkin. Endi bu haqni ijro etishda Allohning haqqidan bandaning haqqi ustun keladi. Parvardigor olamni kalomi sharifida agar tavsiyalarga, Qur'oni Karim oyatlariga qaraydigan bo'lsak, insoniyatning qo'lidagi jamiyatga tegishli bo'lgan mol-mulklarni saqlash borasida ham
ulug'vor ko'rsatmalar berilgan. Jumladan Alloh taolo Baqara surasida marhamat qiladi: "Bir-birlaringizni mollaringizni botil yo'l bilan yemang. Bilib turib odamlarning mollaridan bir qismini yeyishingiz uchun hokimlarga gunohkorona tashlamang" deb Alloh taolo molni saqlash borasidagi o'zining ko'rsatmalarini bermoqda. Yoki Shuaro surasida odamlarning narsalarini kamaytirib bermang, yer yuzida buzg'unchilik qilmang deb Alloh taolo marhamat qiladi. Tarozidan, o'lchovdan, litridan, kilosidan urmaslik borasida hattoki Alloh taolo butun bir surani Mutaffifin surasi deb atab, bu borada mol-mulkni saqlash borasida Alloh taolo o'zi ko'rsatmalar bermoqda. O'g'irlik qilish, talon-taroj qilish, aldash, yolg'on guvohlik berish kabi ishlar molga talofat yetkazish uchun qo'yilgan cheklov deb ko'rishligimiz mumkin bo'ladi. Imom Rabboniy hazratlari o'zlarining maktubot kitoblarida shunday deydilar: "Bir kishi payg'ambarlarning ibodatini qilsa-yu, ammo zimmasida bir kishining bir dirham bo'lsa-da haqqi qolgan bo'lsa, bu haqni ado etilmagancha Alloh taolo u odamni jannatga kirgizmaydi" deb marhamat qiladilar. Durul Muxtorda shunday keltiriladiki, qiyomat kuni haq egasi haqqidan voz kechmasa, bir danak miqdorida agar haqqi qolgan bo'lsa, Alloh taolo jamoat bilan o'qigan 700 vaqt namozini undan olinib, haq egasiga beriladi deb marhamat qilinadi. Demak, bu tavsiyalar albatta insonparvar ko'rsatmalar ekanligiga guvoh bo'lamiz. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qiladilar. Sarvari koinot marhamat qiladilar: "Kimning zimmasida birodarining obro' nomusiga nisbatan qilgan zulm yoki biror narsa bo'lsa, mana shu kun dinor va dirham bo'lmaydigan kun kelishidan oldin undan qutulib olsin. U kunda agar uning solih amali bo'lsa, zulmi miqdorida undan olinadi. Agar savoblari bo'lmasa, birodarining gunohlaridan olinib, unga yuklanadi" deb Imom Buxoriy rivoyatida marhamat qilinadi. Boshqa hadisda Rasul akram alayhissalom hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhudan marhamat qiladilar: "Muflis kim?" deb so'radilar. Shunda sahobalar: "Bizningcha muflis na dirhami bor, na biror matosi bor bo'lmagan inson" dedilar. Rasul akram alayhissalom o'zlari marhamat qilib aytdilarki: "Ummatim ichidagi muflis shunday odamki, qiyomat kuni namoz, roza, zakot, haj bilan keladi, biroq kimnidir so'kkan bo'ladi, tuhmat qilgan, kimningdir molini yegan, kimningdir qonini to'kkan, kimnidir urgan, kimgadir ozor bergan. Shunda savoblaridan unga bunga beriladi. Savoblari zimmasidagi haqlaridan qutulishiga yetmasa, boshqalarning gunohlari olinib unga yuklab qo'yiladi, so'ng do'zaxga otiladi" deb payg'ambar alayhissalom marhamat qiladilar. Qiyomat kunida to'la adolat bo'ladigan hukm qilinadi. Hech kim hech kimga zulm qilmaydi. Birovning haqqi birovdan ko'rgan zulmlari to'liq olib beriladi. Mana shuning uchun payg'ambar alayhissalom qiyomat kunidagi qasosga qoldirmasdan shu dunyoning o'zida haqlardan qutulishga targ'ib etmoqdalar. Demak, musulmon kishi musulmon, g'ayri din, kofir yoki boshqa barcha maxluqoti mavjudotga qayerda bo'lmasin, uning moliga, joniga, sha'niga, obro'siga, nomusiga tegishida joiz emasligi ta'limoti ko'rsatilgan. Musulmon kishi chiroyli, xulqli, odobli, sharafli, hamma joyda o'zining go'zal axloqi bilan, insonparvarligi bilan diniga bo'lgan go'zal e'tiborni namoyishini ko'rsatishligi kerak bo'ladi. Musulmon kishi o'zining noo'rin xatti-harakatlari bilan, ozorliklari bilan islom diniga va musulmonchilikka zarracha noloyiq gaplarning kelishiga sababchi bo'lishligi kerak emas. Musulmon kishi islomning chiroyli axloqi bilan ziynatlanishi, Alloh taolodan qo'rqishi va gunoh qilmasligi natijasida diniga, musulmonchilikka, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan bashariyatning munosabatini ko'rkamlashishiga sabab bo'ladi. Bugungi kunda jamiyat aro mashinada beo'rin signallar chalinishi yoki
musiqani mashinada baland ovozda eshitilishi, ko'chadagi mana shunaqangi bir jamoatga xalal beradigan, ozor bo'ladigan harakatlar insoniy huquqlarni bilmaslik natijasidir. Yoki bir insonni bir davrada g'ibat bo'lishligi, unga to'xmat bo'lishligi, bir inson haqida yomon fikrlarni sodir bo'lishi, yomon fikrda insonga nisbatan tashxis qo'yilishligi albatta dinimizdagi insoniy haq-huquqlarni bilmasligimizdan mana shu narsalar sodir bo'ladi. Odam savdosi kabi bugungi global muammolar. Musulmonlar boshlamagan bu ishni. Afrikada 180 million odamni qul qilmagan musulmonlar. Avstraliyadagi 14 million aborigenlarni musulmonlar o'ldirmagan. Tarixda Islom tarixida bo'lgan barcha yurishlar, g'azovatlarda ham, hattoki g'azovatlarda ham insonparvarlik g'oyalari namoyon bo'lganligini ko'rishligimiz mumkin. Islom tarixida yagona Amur Temur askarlari safida ko'chma masjid yurganligi bizni quvontiradi. Bu albatta o'sha askarlar safida ham ularni diniy ehtiyojligini ta'minlash borasidagi harakat sifatida ko'rishligimiz mumkin. Islom tarixida Amur Temur hazratlari birinchi navbatda Damashqda 3 kunlik islom konferensiyasini o'tkazgan ekanlar. Qur'oni Karim mavzusida ishg'ol qilingan joydagi ulamolarni chorlab, o'sha yerda islom konferensiyasini o'tkazishliklari bu insonparvarlik, insonning haq-huquqlarini namoyon etganliklarini albatta biz davlatchiligimiz, qadim tarixdagi davlatchiligimizda ham ko'rishligimiz mumkin. Albatta bugun mana shunday tadbirlarni bo'lishligi jami masjidlarimizda albatta mana shunday ustozlar, ulamolar davrasida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shoni shavkatlari, u kishini bizga qoldirgan go'zal ta'limotlari haqida anjumanlar, bu kabi suhbatlar xalqimizni, musulmonlarimizni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatlarini, u zoti sharifni buyukliklarini yana ham namoyishi bo'lishligini ko'rishligimiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Tashakkur domlar. Alloh taolo hammamizga o'zgalarni haqqini yaxshi tanib, ularni poymol qilmaslikda o'zi madadkor bo'lsin. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning olamlarga rahmat o'laroq yuborilganlarini e'lon qildi. Dar haqiqat u zot alayhissalom butun olamga rahmat edilar. Nafaqat musulmon ummatiga, balki butun insoniyatga mushfiq edilar. Alloh taoloning risolatini omonat ila ummatga yetkazar ekanlar, bu yo'lda har qanday qarshiliklarga, har qanday aziyatlarga go'zal sabr qildilar. Shanlarga yog'dirilgan tuhmatlarga matonat bilan javob berdilar. U zoti muborakning shanlarida uyushtirilgan tuhmatlar va ularga qarshi raddiyalar haqida suhbat qilib berishni muhtaram Hoji Ahmad Muhammad og'amizdan iltimos qilamiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Robbimiz Alloh taologa behisob hamd sanolar bo'lsin. Suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni o'z zotini ahli baytlariga va ashablariga behisob salovat, durudlar va salomlar bo'lsin. Muhtaram aziz mehmonlar, 35 yillik bir alamli dard ko'pdan beri meni qiynab, azoblab keladi. 80-chi yillarning boshi edi o'shanda. Bir maktab direktori suhbat asnosida shunday deb qoldi. Payg'ambaringlar, bu gapga e'tibor qilinglar, payg'ambaringlar ya shuh o'tgan ekanlarmi, naq 9 ta xotin olgan ekanlar. Innan keyin u kishiga Allohdan hech qanday vahiy kelmagan ekan. Qur'onni Tavrot va Injildan ko'chirib olgan ekanlar. Deb shunaqa dedi. O'shanda bu borada yetarli ilmim bo'lmagani uchun u maktab direktoriga rad javob bera olmadim. Uni masaromiz savollariga ma'niliroq bir javob qaytara olmadim. Shundan haligacha o'kinib kelaman. Ayrim odamlarning ongi va dunyo qarashidagi achinarli bu holat keyinchalik ham o'nglanmadi. Bundan 2 yilcha muqaddam yana bir mashhur nomdor olim
aynan o'sha ma'lumotlarni keltirib, bahsda meni mot qilmoqchi bo'ldi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomning mavlidlarini dunyo musulmonlari keng nishonlayotgan ushbu muborak kunlarda o'sha ikki ziyoli kabi noto'g'ri fikrlab yurganlarga javob qaytarish imkoni tug'ilganidan hozir juda xursandman. Keyinchalik bilsam, bu bema'ni savollar aslida o'sha maktab direktorining dil so'zlari emas ekan. U dahriylik asosiga qurilgan buzuq mafkuraning 100 yillar mobaynida odamlarning ongi va dunyo qarashiga quyib kelgan tuhmat bo'htonlarini to'tiqushday bir takrorlayotgan ekan xolos. Direktorning qitmir savollari aslida kufr va shirk dunyosining 15 asrdan buyon islom diniga oxir zamon payg'ambariga qilib kelgan ulkan dushmanlik va tuhmat bo'htonlari oldida juda arzimas narsa ekan. Kufr olami, din dushmanlari islomga qarshi jadavali xurujini hech qachon, hatto bir soat ham to'xtatmagan. Tarix davomida din dushmanlariga jo'r bo'lgan olimlar va adiblar islomga, uning muqaddasotlariga qarshi kurash, payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom shonlarini bulg'ash uchun ne tuhmat va bo'htonlarni o'ylab topmadi deysiz. Ayniqsa keyingi 500 yil mobaynida bu kurash yanada shiddatli tus olib ketdi. Birgina Yevropada shu davrda islom va uning payg'ambariga qarshi yozilgan 10 ming kitob bosilib chiqdi. Yevropa kinorejissyorlari islom, Qur'oni Karim va Hazrat Muhammad alayhissalomni yomon otliq qilish mavzuida 131 ta film ishlashdi. Salmon Rushdie degan bir badbaxt kimsa payg'ambar alayhissalom va uzotning ahli baytlari shaniga tuhmat va bo'htonlar bilan to'lib toshgan shaytoniy nazmlar degan kitobini ham yozdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam parvardigorlarining vahiylarini qabul qila boshlaganlardan buyon islomning 14-15 asrlik tarixi davomida barcha ma'naviy, ruhiy narsalarga shubha bilan qarovchilar, dinshunoslar islom haqida, uning payg'ambari haqida, islomning mohiyati va ko'rsatmalari to'g'risida shubha, gumon, fitna urug'larini sochishdan to'xtamayotir. Bu tuhmat bo'htonlar bugungi kunda ham davom etib kelyapti. Yaqinda bir xolis tadqiqotchi ana shu tuhmat bo'htonlarni fosh qilib kitob ham yozdi. Misr pravoslav nasroniylar, ya'ni qibtiylar cherkovining rahbarlaridan biri, Misr parlamentining axborot, madaniyat va sayyohlik qo'mitasi raisi doktor Nabil Luqobobovi nasroniy Muhammadni alayhissalom himoya qiladi degan kitobida islom g'animlarining payg'ambarimizga insonlarning eng komil bo'lgan zotga qarshi behisob tuhmat ig'volarini ig'volar sotishganini va sotishayotganini ishonarli dalil misollar bilan fosh qilib bergan. Uning yozishicha dinshunoslar Allohning elchisiga hech qanday asosi bo'lmagan, mutlaqo kuroyda turmaydigan, hatto yosh bolaning ham ishonish qiyin bo'lgan ayblarni taqash bilan odamlarni aldamoqchi, islom dini va uning payg'ambarini yomon otliq qilmoqchi bo'lishadi. Kitobda payg'ambar alayhissalomga qarshi to'qilgan tuhmatlardan bir nechasi keltirilib, ular ilmiy jihatdan xolis fosh etilgan. Din dushmanlari iddao qilib kelayotgan tuhmatlarning birinchisi go'yo payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning hayotlarida nasroniy Bahiro katta rol o'ynagan emish. U butlarni tark qilib, Iso ibn Maryam tomon yuzlanishini o'rgatgan, Qur'on oyatlarini o'zotga aytib yozdirgan emish. Bu afsona bora-bora yangi tafsilotlar bilan boyidi. Boyitildi. Boshqa bir shunaqa afsonaga ko'ra, go'yoki payg'ambar alayhissalom aslida nasroniy ruhoniy bo'lgan emishlar. U zot Arabistonda o'z ta'limotlarini o'sha paytdagi papa u kishini shakkoqlikda ayblab, Arabistonga surgun qilgan emish. U zot Arabistonda o'z ta'limotlarini Injildan ko'chirib, o'zlarini payg'ambar deb e'lon qilgan va shu tariqa dushmanlardan o'ch olgan emishlar. Bu gaplar endi g'irt asossiz tuhmatdan boshqa narsa emas. Insonli har bir kishi mo'tabar sirat kitoblariga murojaat qilsa, ish butunlay boshqacha bo'lganini ko'radi. Masalan, Ibn Shomning As-Sira Nabaviy kitobida yozilishicha, payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom 12 yoshlarida amakilari Abu Tolib bilan tijorat maqsadida Shom o'lkasiga borishgan. Shunda yo'lda Bosro degan joyda nasroniy rohibi Bahiro bilan qisqa muddatdagina bir ko'rishadi. U yosh Muhammadda o'z kitoblarida keltirilgan payg'ambarlik sifatlarini ko'rib, Abu Tolibdan bolani ihtiyotlashini so'raydi. Oradan bir yil o'tib yana tijorat safari bilan kelgan payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom sheriklari bilan Bosroda Bahironi surishtirsa, u vafot etib o'rniga Nasturo degan rohib qolgan ekan. Masala shunday bo'lgandan keyin qanday qilib u odam payg'ambarimizga islom ta'limotlarini o'rgatgan bo'lishi mumkin? Yana bir tuhmatga ko'ra, payg'ambar alayhissalomga vahiy nozil bo'layotgan u zotni tutqanoq kasal tutib turgan emish.
Bu tuhmatın Genri Masih özünün İslam degen kitabında uyalmayın etmeyi keltiredi. Doğru, ilahi vahiyini kabul kılışı asan keçmegen. Hadislerde kilişçe Cebrail aleyhisselamdan vahiyini kabul kılıyatken de Peygamberimiz Muhammed aleyhisselamını katrağı basken, peşinlerden teri okken, bazen vahiyinin şiddetten ayak kolları sinip getirdiğen. Ama bu tutkunak tuttu degen emas. Tutkunak tutken odan vaktinçe aklıdan, seziş duygusu ve onlik fikirlerden mahrum bulup kaladı. U o'ziga kelgach ham anchagina nima bo'lganini, qayerda turganini anglay olmaydi. Qattiq bosh og'rig'idan shikoyat qiladi. Vaholanki Muhammad alayhissalom vahiy qabul qilishda o'ta diqqatli va e'tiborli bo'lganlar. Qaysi suraning qaysi oyati nozil bo'lganini o'sha zohati vahiy kotiblariga aytib yozdirganlar. Mana shu dalillarning o'ziyoq navbatdagi tuhmatning hech qanday asosi yo'qligini isbotlab qo'yadi. Din dushmanlari payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning shaxsiy hayotlarini ham ig'vo bo'xton mavzuiga aylantirib olishgan. Sirat kitoblardan yaxshi ma'lumki, g'azotdan qaytayotgan qo'shin safida bo'lgan payg'ambar alayhisolamning pokiza zavjalari Hazrat Oyisha qabih bir tuhmatga qoladilar. Munofiqlar yetakchisi Abdulloh ibn Abu Salul boshliq Nabiy alayhisolamning bir guruh dushmanlari tasodifiy bir voqeadan u zotga qarshi fitna uyushtirishda foydalanib qolishadi. Mu'minlar onasini soxta ayblar bilan sharmanda qilmoqchi bo'lishadi. Ammo voqealar rivoji ularning fosh etilishi bilan yakun topadi. Alloh taolo o'z vahiysi bilan payg'ambari va o'z zotining pokiza jufti halollarini oqlaydi. Rasul akramning bir necha xotinga uylanishlar sabablari va hikmatini tushunmay, o'z zotining xotinbozlikda ayblash ham g'arb sharhshunoslarining tuhmatlaridan bir ko'rinishdir. Angliyalik Dora Helen Sobridge o'zining ayol orzusi va uning missiyasi kitobida bir necha xotinga uylanishlarining asosiy sababi sifatida o'z zotining bundan ko'zlagan maqsadlari shahvoniy istaklarni qondirish bo'lgan xolos deb iddao qiladi. Vaholanki, payg'ambarimiz alayhissalom juft halollarning Hazrat Oyishadan tashqari barchalari oldin turmush qilgan, erlari o'lib tul qolgan yoki eri mushrikligi uchun undan ajrashgan beva xonimlar edi. Agar payg'ambar alayhissalom shahvat ketdan quvganlarida yoki o'z huzur halovatlarini o'ylaganlarida bir necha bolali keksaygan beva ayollarga emas, bokira turmush qurmagan yosh qizlarga yigitlik chog'larida xohlagancha uylangan bo'lardilar. Vaholanki o'sha paytda arablarda ham, boshqa millatlarda ham 10tadan 20tadan ayolga uylanish odatiy hol edi. Aslida u zotning ko'p ayolga nikohlanishlarining asosida bir qancha siyosiy, iqtisodiy, axloqiy va boshqa sabablar turgan. Payg'ambarimiz eng yaqin yordamchilari va qo'llab turuvchilaridan ajrab qolgach, odamlarni islomga da'vat qilish uchun o'z tarafdorlarini ko'paytirish, yanada quvvatlantirish uchun ba'zi obro'li odamlar, masalan Abu Bakr Siddiq hamda Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ummolarining qizlariga uylanish orqali bu ikki sahobiy payg'ambarimizning eng yaqin sabdoshlariga, keyinchalik esa islom davlatining rahbarlariga aylanishdi. Faxri koinot turli sabablarga ko'ra yordamchisi, boquvchisi qolmagan, erlari vafot etib qolgan, tul qolgan beva ayollarga mehribonchilik, rahmdillik ko'rsatish uchun ularni o'z qaramoqlariga olib ham uylanganlar. Din da'vati odamlar qalbidan joy olish uchun ular bilan yaqinlashish, do'st tutinish, o'zaro munosabatlarni kuchaytirish kerak edi. Payg'ambar alayhissalom ba'zi ayollarga uylanish orqali ko'plab odamlarning qalbini o'zlariga ulfat qilib yaqinlashtirdilar. Boshqa ba'zi xotinlar sababidan odamlardan o'zlariga yetadigan aziyat va dushmanchilikni daf qildilar. Shuningdek, ayrim xotinlarga uylanib, ularni mushriklik, qashshoqlik, xorlik kabi halokatli ishlardan qutqarib qoldilar. Payg'ambarimiz bu ayollarning har biriga islomga chorlovchi, odamlarga halol haromni ajratib beruvchi, diniy ishlarda fatvolar chiqarib, ta'lim beruvchi jonli madrasalar bo'lishini niyat qilgan edilar va amalda shunday bo'ldi ham. G'arbdagi dinshunoslar hatto islom tarixida ulkan ahamiyatga ega bo'lgan g'azovatlarni ham o'ljani qo'lga kiritish uchun o'ylab topilgan talonchilik urushlari deb atashdan uyalishmaydi. Vaholanki bu urushlar musulmonlarning mushriklar tomonidan zo'rlik bilan tortib olingan mol-mulklarni qaytarib olish, musulmonlarning tinchligi va xavfsizligini ta'minlash, arab jazirasini shirk va kufr balosidan qutqarish maqsadida olib borilganini barcha tarixchilar bir ovozdan ta'kidlashgan. Qolaversa, islom dini birinchi bo'lib qariyalar, ayollar va yosh bolalar bilan urushmaslik, asirlarga zulm qilmaslik, dushman tomonni och va tashna qoldirmaslik, uy va binolarni buzmaslik, daraxtlarni, ekinzorlarni payhon qilmaslik g'oyalarini yoygan ta'limot bo'ldi. Endi o'sha sharhshunoslar hozirgi paytda g'arbning urushqorqlari o'zlari bosirib kirgan o'lkalarda qanday xunrezilliklar, qotilliklar va vayrongarchiliklar keltirib chiqarayotgani bilan ham bir qiziqib ko'rishsa yomon bo'lmasdi.
G'arbning g'arazgo'y tadqiqotchilaridan Montgomery Watt, Clement Hoover, Virgilius, Bentley Juzi, Tolstoy emas. Arnold va boshqalarining islomni, payg'ambar Muhammad alayhisalomni yomonlash, u zotning shaxslarini qilgan ishlarini qoralash maqsadida tinmay tarqatib kelgan tuhmat bo'htonlari kitoblardan kitoblarga, asarlardan asarlarga ko'chib yuribdi. Ish shunga borib yetdiki, o'sha katta olimlar tarixiy hujjatlarni ham tan olishni istashmaydi. Masalan, payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomning turli o'lkalarining podsho va hukmdorlaridan Xirakl, Qisro, Muqavqas, G'assoni, Najoshi va boshqalarga yuborgan maktublarini ham inkor etishdan uyalishmaydi. G'arbning ana shunday nomdor madaniyat arboblari, qo'shnog'ichidagi madaniyat arboblari islomga qarshi jazoida usullarning har qanaqasini ham parhez qilib o'tirishmaydi. Montgomery Watt o'z kitobida muqaddas Qur'on xamr va sotxo'rlikni faqat Madinada taqiqlagan, chunki bu paytda Makkada bo'lgan payg'ambar Makka mushriklaridan qo'rqar edi deb yozadi. Boshqa bir necha sharhshunos esa Qur'on Alloh taolo tomonidan yuborilgan emas, balki uni Muhammad alayhissalomning o'zlari yozgan deb da'vo qiladi. Bir guruh olimlar esa Muhammad alayhissalom Allohning elchisi emas, balki yo ulug' islohotchi, yo so'zamol siyosatchi, yo daho bo'lsa kerak deb taxmin ham yuritadi. Islom g'animlari payg'ambarimizga qarshi kurashda kuraydi ham turmaydigan, xolis kishilar mutlaqo ishonmaydigan, hech qaysi sog'lom mantiq va quyushqonga sig'maydigan tuhmat ig'volarini sochishadi. Ular Allohning elchisiga qo'rqoq, aqlsiz, jirtaki odam edi, o'zi shoir bo'lgan, mas holda vafot etgan degan aql bovar qilmaydigan, hatto yosh bolaning ham ishonish qiyin bo'lgan ayblarni taqish bilan odamlarni aldamoqchi bo'lishadi. Milodiy 21. asrga kelib ham g'animlarning dushmanligi, fitna tuhmatlari kuchaysa kuchaydiki, pasaygani yo'q. AQSh matbuoti, radio televideniyasida ulardan ibrat olgan Avropa matbuotida birin-ketin islom diniga, musulmonlarga Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga qarshi qaratilgan maqolalar, rasm, ko'rsatuv va eshitirishlar paydo bo'la boshladi. AQShdagi obro'li Washington Post, Washington Times gazetasi payg'ambarimiz shanlariga qilingan tuhmatlardan iborat bir buzuq kitobni reklama ham qildi. Bu kitobning naqadar qabihligini noshirning kitob muallifi haqidagi birgina jumlasidan ham bilib olsa bo'ladi. Muallif Robert Spencer terrorchilikka qarshi kurashda zafar qozonish uchun Muhammadni va islomni obro'silantirish naqadar muhimligini yaxshi tushunadi deb yozilgan. Daniya, Fransiya va boshqa ayrim mamlakatlar matbuotida payg'ambarimizga qarshi karikaturalar paydo bo'ldi va bu narsa butun musulmonlarning nafrati va qahr-g'azabiga uchradi. Gollandiyalik buzuq bir kinorejissyor Theo van Gogh o'z filmida yalang'och xotinning uyat joyiga musulmonlar uchun muqaddas so'zni yozib, jazava gulxoniga yana mol quydi. Va bu haqsizlikka chidamagan bir musulmonning qo'lida sharmandali o'lim topdi. Oriana Fallaci degan italyan yozuvchisi rus tiliga o'girilgan Nafrat va faxr degan kitobida ham islom va musulmonlar payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom haqlarida shunaqangi gaplarni, g'azab, nafrat va to'lib toshgan tuhmat ig'volarini keltiradiki, nahotki shu gaplarni katta tajribaga ega bo'lgan yozuvchi yozgan bo'lsa kerak deb odam hayron bo'ladi. Bu bema'ni jarayon shukrlarda ham asosan to'xtagani yo'q. Kuni kecha Fransiya poytaxtida bo'lgan terrorchilik xurujidan keyinoq rusiyalik bir oligarx Xodorkovskiy va Echo Moskva radiostansiyasining bosh muharriri Venediktov degan kimsalar barcha rassomlarga payg'ambarimizga qarshi karikaturalarni yanada ko'paytirishni maslahat berganining o'zi islom dushmanlarining tobora jazibaga tushayotganini ko'rsatib turibdi. Endi har bir aqli raso kishida shunday savol tug'ilishi tabiiy. G'arbning asrlar mobaynida islomga qarshi bo'lib kelgani tushunarli edi. Chunki har qanday eski ta'limotning yangisini qabul qilish qiyin kechadi. Ammo islom dini 15 asrdan buyon o'zining zafarli yurishini davom ettirayotgan ekan, musulmonlar o'zlaridan oldingi payg'ambarlar va kitoblarga iymon keltirishgan ekan, hamda ularni yomonlashdan mutlaqo chetda bo'lishgan ekan, bugun islomga yana tuhmat, ig'vo toshlarini otishga, oxir zamon payg'ambarini yomon otlat qilishga g'arbdagilarni nima majbur qilyotir? Bu savolni javoblari esa juda ko'p. Islomga va uning payg'ambariga qarshi olib borilayotgan xuruj va dushmanliklar biror kimsaning xasta dunyoqarashda birdaniga shakllanib qolgan vasvasa emas. Balki bu puxta o'ylangan, rejali olib boriladigan olamshumul kampaniya ekanini hatto g'arb siyosatchilarining o'zi ham, tadqiqotchilar ham, ommaviy axborot vositalarining xodimlari ham yashirib o'tirishmaydi.
Ularning yozishicha bu g'arazli kampaniyaning ortida ko'pincha katta pul egalari, mansabga ko'z olaytirgan omadsiz siyosatdonlar va cherkovning hasadgo'y rahnamolari turishadi. Ular cherkovlarning huvullab qolayotgani, aksincha dunyoda musulmonlar soni shiddat bilan ko'payib, masjidlar tobora torliq qilib qolayotgani, minglab nasroniylarning islom tomonga tez-tez bo'y cho'zib qarayotgani yoki tortinib o'tirmay shartta musulmonlar safiga qo'shilayotganining alamini ko'pincha islomni va payg'ambarni yomon otliqqa chiqarish bilan olmoqchi bo'lishadi. Hasad va nafrat foyda bermagach, ochiq-oydin dushmanlik yo'lini ham tanlab qo'ya qolishadi. Munofiq g'arbning asl bashorati shu. G'arbning o'zida ham din dushmanlarining kirdikonlari qarshi o'laroq Muhammad alayhissalomning nomlari tobora mashhur bo'lib boryapti. U zot olib kelgan ta'limotlarga erishuvchilar kun sayin ko'paymoqda. Birgina misol. Kuni kecha ommaviy axborot vositalari orqali ajoyib bir xabar tarqalib qoldi. Angliyada o'tgan yil yangi tug'ilgan chaqaloqlarga qo'yilgan ismlar bo'yicha birinchi o'rinni Muhammad ismi egallabdi. Hatto Angliyada ko'p yillardan buyon g'olibligini bermay kelayotgan Oliver va James ismlari ikkinchi va uchinchi o'rinlarga tushib qolibdi. Bundan bir necha yil oldin Belgiya poytaxti Bryussel va Fransiyaning Marsel shaharlarida ham shu holat kuzatilgan edi. Bu shaharlarning aholisi farzandlariga nom qo'yishdi. Muhammadni boshqa an'anaviy ismlardan afzal sanashgan edi. Dunyo tarixida chuqur iz qoldirgan 100 nafar buyuk shaxslar ro'yxatini boshda payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning nomlari bir necha yildan beri birinchi o'rinda kelayotgani o'zi ham mana shu haqiqat baribir qaror topishiga umid tug'diradi. Chayonning ishi nishini sanchish, ilonning ishi zahrini sochish, kalxatning ishi o'laksa yeyish, qarg'aning ishi go'ng titish. Hamma o'z kasbini qiladi. Hamma shaytonga u yoki bu darajada qulluq qiladi. Xalqimizda it hurar karvon o'tar degan takdor bir maqol bor. G'arbni esini yo'qotib, jazibaga tushayotgan korchalonlari islomni, oxir zamon payg'ambarini va musulmonlarni qanchalar yomon otliq qilishmasin, ularni badnom qilish uchun qanaqangi fe'l fitnalar o'ylab topishmasin, maqsadlariga aslo yeta olmasliklari aniq bo'lib qoldi. Chunki qanchalik qudratli va qo'li uzun bo'lishmasin, hali hech kim haqiqatni toptashga, Allohning nurini so'ndira olishga va oqni qora qilishga erisha olmagan. Buni haqiqatni ko'ra olmaslik kasaliga chalinib, alamidan o'zini qo'yishga joy topa olmayotgan hasadgo'ylar ham bilib qo'yishda yomon bo'lmasdi. Din dushmanlarining bu kirdikorlarida, ularning oxir zamon payg'ambari haqlarida tarqatayotgan asossiz tuhmat va yolg'onlarida, u zotga qarshi g'arb olamida tez-tez sodir bo'lib turgan yomon otliq qilish kampaniyalarida ham ilohiy bir hikmat bormikin deb o'ylab qolaman. G'animlarimiz o'z zotining shanlariga, nomlariga qanchalar loy chaplasa, biz musulmonlar Allohning rasulini avvalgidan ko'ra yanada ko'proq yaxshi ko'raveramiz. O'z zotga bo'lgan muhabbatimiz, sadoqatimiz, ixlosimiz 10 chandon, 100 marta, 1000 karra ko'payib boraveradi. Din dushmanlari islomga, uning payg'ambariga qanchalar xusumat qilsa, yovlashsa, islomning saflari shunchalar kengaydi, uning tarafdorlari ko'paygandan ko'payib boraveradi. Payg'ambar alayhisolamning o'zlari ham bir hadislarda shunday marhamat qilganlar. Faxr emas-ku men Allohning habibiman. Faxr emas-ku men qiyomat kuni hamd bayrog'ini ko'taruvchiman. Men birinchi shafoat so'rovchiman. Faxr emas-ku men qiyomat kuni birinchi shafoat qilinuvchiman. Faxr emas-ku men jannatning halqalarini birinchi harakatga soluvchiman. Alloh mening uchun uni ochir hamda meni va men bilan ummatimning faqrlarini unga kiritur. Faxr emas-ku men avvalgilar u oxirgilarning eng mukarramiman. So'zimni olmon shoiri Wolfgang Goethe'ning ajoyib so'zlari bilan yakun tugallamoqchi edim. Men dunyo tarixini o'qib bir xulosaga keldim. Dunyo podshohlari to'plagan jamiki saltanati boylik, qasrlar va saroylar Muhammadning alayhissalom yamoq yaxtalariga ham arzimas ekan. E'tiboringiz uchun rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Ahmad akani ma'ruzalari uchun tashakkur izhor qilamiz. Men bir ikki og'iz qo'shimcha aytib qo'ymoqchiman. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni bizni dinimizni urushqoqlikda ayblaganlarga raddiya berib, demak, haqiqatni bayon qilib berdilar. Shu bilan birga ana o'sha islomni payg'ambari urushqoq bo'lgan g'azot deb hammani o'ldirib yuborgan deyotganlarni o'zlarini rahim berdi domla aytib o'tdilar. Avstraliyada tub aholini 14 millionini o'ldirishgan deb. Amerikada bitta ham qo'yishmagan. 180 million
afrikalik qulni ovlashgan dedi, o'shularni o'ldirib olib, o'rniga bularni bo'yniga sirtma solib olib borishgan. Keyinroq madaniyatlashib, qurollari kuchaygandagi qilgan urushlarida, mana Gitlerning urushida eng kamida 60 million odam o'lgan. Kamida bu. Rasululloh alayhissalotu vasallamning davrlarida bo'lgan g'azovat va sariyalarda hammasi sanoqliq. 1312 kishi o'lgan ikki tarafdan. Ham musulmonlardan, ham dushman tarafdan qo'shsa, hammasi 1312 kishi chiqadi. Hammasi nomi bilan yozuqliq. Hozir ikkita futbol komandasining ishqbozlari urushib qolsa, shuncha odam o'lyapti. Mana shu haqiqatni ham bilib qo'yishimiz kerak. Bizning bitta kitobimizda o'sha yo'q. Yozuvlari chiqqan hammasi. Ataydan olib Ismoiljon bilan sanaganmiz. Qaysi g'azovatda necha kishi ishtirok etgan, nechta odam o'lgan, otlari kim, qanaqa kelgan hammasi. Musulmonlardan qarshi tarafdan. Ikkinchisi Rasul akram alayhissalotu vasallamni palonchidan pistonchidan ko'chirib Qur'on yozgan degan gapga raddiya qilish davomida Ahmadxon aka hojiga payg'ambar alayhissalotu vasallam o'qish yozishni bilmaydigan omi edilar degan gapni aytdi. Bu gapni sal boshqacharoq sig'ada aytish kerak. O'qish yozishni o'rganmagan, lekin o'qish yozishlardan yozuvni biladiganlardan olim zot. U kishi o'qish yozishni o'rganmaganlar deb ta'riflanadi. Bilmaydigan emas. O'rganmaganlar, o'rganmaganlari buyuk hikmat bo'lgan. Xuddi mana shunga o'xshagan kelajakda o'zi yozgan, ko'chirib yozgan deganlarga hammasiga raddiya bo'lishin Alloh taolo shuni iroda qilgan. Lekin ilmlari dunyoni barcha olimlarnikidan ko'p olim bo'lganlar. Alloh o'zi bergan, mana shuni ham yaxshi eslab qo'yishimiz kerak. Rahmat. Tashakkur. Alloh taolo biz baxtiyor ummatga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlar aytishni buyurgan. Islom ummati u zot va barakotni har eslaganda, muborak ismlarini har zikri qilinganda salovat aytadi. Hozir ana shunday salovatlarning va nahlarning eng go'zal namunalaridan birini tinglaymiz. Marhamat, To'xtavoy jami masjidi imomi xatibi noibi Qori Hasanxon Yahyoni taklif qilamiz. Bu nat payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam haqlarida bir shoirlarimizdan birlarining nati ekan. Mazmuni jihatdan mana shu majlisga munosib deb o'yladim. بسم الله الرحمن الرحيم محمد زينة الرحمن محمد زينة الدنيا وبهجتها محمد زينة الدنيا وبهجتها فاضت على الناس والدنيا عطاياه محمد زينة الرحمن نفحته محمد كم حلا في اللفظ معناه المصطفى المجتبى المصطفى المجتبى المحمود سيرته
حبيب ربك حبيب ربك يهوانا ونهواه فخر الأنام فخر الأنام ومصباح الظلام ومن أدناه خالقه منه وناجاه سل عن يتيم قريش عن مواقفه كم قاوم الشرك كم قاوم الشرك فردا كم تحداه طفل يتيم طفل يتيم طفل يتيم نتت الدنيا فأنقذها من الضلال فلا مال ولا جاه طفل يتيم طفل يتيم نتى الدنيا فحررها من الجحود وكان الملهم الله يهدي إلى الرشد والأيام شاهدة يهدي إلى الرشد والأيام شاهدة ما خاب في دعوة الإصلاح مسعاه ما خاب في دعوة الإصلاح مسعاه وصلاة الله تغشى سيدي محبوب ربي أحمد المختار طه وعلى آل وصحبي يا نسيم الوصل هبي واسلبي عقلي ولبي إنني في قرب ربي راجيا غفران ذنبي قوموا بالقرآن قوموا قوموا بالقرآن قوموا وبذكر الله هيموا وتنادوا يا رحيم إنها ساعة ربي وعليكم يا صحابة وعليكم يا صحابة للنبي نعم الإجابة عدما جاءت سحابة
بالرضا من غيث ربي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وزن آخر پیغمبره محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم صلوات ایچ بخت گه میاسر گن الله که حمد سنالر باز الله تعالی رسول الله صلی الله علیه و سلم ارقلی انسانیت که اطاع اتکن مثل سیز نیمت لردن یه نبره انسان نین مکرم و اولوغ دیب ایلان قلین شلگی در جاهل آدم لر انسان اصلدن نسلدن ازاغلشترب اونین قدر قیمتن لایگه تاب تاب ترگن بر پیته محمد علیه السلام انسان اولوغ لدلر الله یاردکن مخلوقاتلرنین گلتاجه اکنن برالله ایلان قلدلر قدرن و حقن تکلتلر بشریت آلده دگه مذکر اولو خزمت حقه ده مخترم استاز مبشر احمد صحبت قل بیردلر مرحمت بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله و الصلاة و السلام على رسول الله اسلام سایه سده انسان نین قدر شمچلی اولوغلنگن و اونگه بیرلگن مرتبه و درجه شو قدر یکسکلرگه اولگن که بو موقعی اونگه یر و آسمانلر خوجیسی بولیش امکانانی بیرده یعنی طلب هم قلده الله تعالی اسراء سورسنی 70 آیت ده مرحمت قلده استعوذ بالله ولقد کرمنا بنی آدم و حملناهم فی البر والبحر و رزقناهم من الطیبات و فضلناهم على کثیر ممن خلقنا تفضیلا یعنی در حقیقت بز آدم بالالرنا عزیز مکرم قلدیک و اولرنا بر رو بحر ده قرقلیک و دینگیز ده آت اولا و کمالرگی چخرب قویدیک هم ده اولرگا حلال پاک نرسلردن رزق روز بیردیک و اولرنا اوزمز یاردکن جده کب جانزاتلردن افضل استون قلب قویدیک دیده امام قرطبی اوز تفسیرلرده عزیز مکرم قلدیکتن مراد بینقصانلیک اکرامدر دیدلر مال بلن عزیز قلش ایمست Chunki boylik borasida odamlar bir-biridan anchayin farqlanadi. Bu ikromga ularni qomatli, xushsurat yaratilgani ham kiradi. Alloh aytadi, ularni barru bahrda, quruqlik va dengizda ot ulov va kemalarga chiqarib qo'ydikdan murod esa boshqa jonzotlarda bo'lmagan uning xususiyatini bayon etishdir. Chunki bani odam bu ishlarni o'z irodasi, qasdi va tadbiri bilan qiladi. O'sha ulovga minishmi, barru bahrda yurishmi? Boshqa jonzotlar esa yaralishda shunday xususiyatga ega bo'lishgan, ammo o'z xohishlari bo'yicha bunday qilish olmaydi, ulov kema kabi narsalarni yasash olmaydi. Oyatning davomida hamda ularga halol pok narsalardan rizq ro'z berdik deyiladi. Yeyish, ichish va kiyinishda ham odamzodning oldiga tushadigan yo'q. Boshqa hayvonlarga bu xususda uningchalik kenglik berilmagan. Masalan, inson mol dunyo yig'adi, libos kiyadi va turli ne'matlar aralashtirib tayyorlangan yeguliklar yeydi. Hayvonlar esa bor yo'g'i go'sht yoki sodda va oddiy yemishlar bilangina cheklanadi. Oyatning tafsirida Ibn Abbos roziyallohu anhu insonning ko'p xususiyatlarini zikr qila turib, jumladan undan boshqa hamma hayvon taomni og'zi bilan yeyishni ham aytadilar. Inson bo'lsa, ovqatlanganda uni qo'li bilan olib tanovul qiladi. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Bu to'g'rida u maymun bilan bir xil ko'rinishda ovqatlanadi-ku deguvchilar bo'lsa, ularga javob shulki, maymun qo'lmi, oyoqmi farqlamaydi. U taomni qo'l bilan tanovul etish bilan birga najosat bosib yurgan oyog'ini ham, ishlataveradi. Insonda esa unday emas. Insonning o'ziga xosligi gapirish, yozish, fahm farosat kabi yana qanchalar fazilatlarda namoyon bo'ladi. Shuningdek, Alloh inson atrofidagi mavjudotni to'laligicha unga xizmatkor qilib qo'ydi. Yer ko'taradi, osmon soyalaydi, jihatlar uni bag'riga oladi, hayvonlar xizmat qiladi, farishtalar istig'for aytadi va yana insonlar bilmaydigan qanchadan qancha xususiyatlar bor. Astag'firulloh va sahhara lakum ma fis samawati va ma fil ardi jami'an minhu dedi Alloh taolo. Ya'ni u o'z tomonidan, ya'ni o'z xohish irodasi bilan sizlarga osmonlardagi va yerdagi barcha narsalarni bo'ysundirdi. Ammo eng asosiysi u ko'ksida Allohning ruhidan bir damni
va muqaddas nuridan bir chug'ni ko'tarib yuradi. Shunday samoviy sabab u zaminda Allohning xalifasi bo'lishiga nomzod bo'lgan. Shu sabab unga farishtalar, balki boshqa mahluqotlar ham bosh egganlar, tan berganlar. Astagfirullah. Iz qala robbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaytuhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin dedi Alloh taolo. Eslang, Parvardigoringiz farishtalarga degan edi: "Albatta men loydan bir odam yaratguvchidirman. Bas qachon uni rostlab, unga o'z ruhimdan puflab kirgizganimdan so'ng, unga sajda qilgan hollaringizda yiqilinglar." Mana shu ilohiy tartibot tufayli, mana shu ilohiy dam sababli inson boshqa mahluqotlarga nisbatan imtiyozga ega bo'ldi. Uning vujudiga Xoliqul a'lo zot vasflaridan bir asar o'tdi. Alloh haydir, qodirdir, muriddir, sami', basir, olim va mutakallimdir. Insonda ham ana shu sifatlardan bir chimdan mavjud. Shuning uchun ham Alloh uni ko'targani yer, ostida yashashi uchun osmon, zaminida yo'llar va samosida yulduzlar hozirlab qo'ydi. Alloh aytadi: "Sazbillah, alam taraw anna Alloha sahhara lakum ma fis samawati va ma fil ardi va asbagha alaykum ni'amahu zohiratan va batina." Ey insonlar, Alloh osmonlar va yerdagi barcha narsalarni sizlarga bo'ysundirib qo'yganini va sizlarga barcha zohiriy va botiniy, ya'ni moddiy ma'naviy ne'matlarni komil qilib berganini ko'rmadinglarmi? To'g'ri, inson qilmasligi kerak bo'lgan xatolar, yurmasligi kerak bo'lgan yo'llar bor edi, ammo u xatolarni qildi va bu yo'llarda yurdi. Lekin xatolari va egri yo'llari tufayli inson jinsining mukarramligi yo'q bo'lib qolmaydi. Toyilishlari sababli undagi yaralish va madad ne'matlari bekor ketmaydi. Chunki u yaralayotgan damlarda yo'q farishtalar tomonidan uzoq tarixidagi gunoh va xatoga to'la hayoti uchun inson bunday ikrom va hurmatga loyiqmi degan savol qo'yilganda, ya'ni sazbillah قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك u yerda buzg'unchilik qiladigan qonlar to'kadigan kimsani xalifa qilasanmi holbuki biz hamd sano aytish bilan seni ulug'laymiz va sening nomingni mudom pok tutamiz deyishgandi ilohiy javob esa shunday bo'lgan qala inni a'lamu ma la ta'lamun men sizlar bilmagan narsani bilaman demak inson jinsi yashash va hurmatga loyiq Shaxslar yo jamoatlarning adashishi Alloh odam bolalarga hozirlab qo'ygan darajani olib qo'yilishiga sabab bo'la olmaydi. Insoniyat karvoni hayot sari yo'lini mana shunday boshladi. Uning ulkan koinot xo'jasi bo'la olishi mana shu tarzda isbotlandi. Shunga qaramay bashariyat o'z yo'lida chiqib qolgan jarliklarga tushib ketdi, xo'rliklarga duchor bo'ldi, tanazzulga yuz tutdi va shu sabab qadim aslini va hurmati boisini unutayozdi. Dinimizda insonni shu qadar mukarram ko'riladiki, hatto aqida kitoblarida inson afzalmi yo farishtami degan masalada bahslar ham zikr qilinadi. Bahslarning xulosasini aytadigan bo'lsak, farishtalar afzal bo'lishi yoki buning aksi bo'lishi va ikki toifa teng bo'lishi ham mumkin. Ba'zi ulamolar Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat etilgan mu'min kishi Allohning nazrida huzuridagi farishtalardan ko'ra ikromlidir degan hadisni dalil qilib, mu'minlar farishtalardan afzaldir deyishadi. Boshqa ulamolar esa biz tafsirini ko'rgan oyat, ya'ni ularni o'zimiz yaratgan juda ko'p jonzotlardan afzal ustun qilib qo'ydikni dalil qilib, ya'ni bu joyda ko'p jonzotlardan deyilibdi, farishtalar bundan istisno bo'libdi-da. Umuman olganda farishtalar insonlardan afzal deyishadi. Nima bo'lganda ham Imom Zamaxshariy aytganlardek, bani odamning fazilati uchun Allohning huzurida o'rni bor farishtalarning ular oldidan ko'tarilishi kifoya qiladi. Aytganlarimiz, ya'ni inson qadri ulug'ligining tasdig'ini shariatimiz misolida ko'rib chiqadigan bo'lsak, Islomda din, jon, aql, nasl va mol muhofazasi kafolatlangan. Ularning himoyasi shariatning asl va muhim maqsadlari sanaladi. Bularning har biri uning mukarramligini ta'minlash uchun zaruriy ishlar hisoblanadi. Islom asosiy rukunlari haqida o'ylab ko'rsangiz ham, shariatning boshqa hukmlarini ko'rib chiqsangiz ham, ularning hammasi inson mukarramligini ta'kidlash va ta'minlashga xizmat qilayotganini ko'rasiz. Masalan, Allohga va boshqa g'aybiy narsalarga iymon keltirish bilan inson o'zining yuksaklarga aloqasi borligini, bandalarga bandalik torligidan yaratganga bandalik kengliklariga chiqqanini his qiladi. Yoki namoz, roza, zakot va haj kabi ibodatlar insonning jismonan va ruhan poklanishi, iymonida rost ekanini isbotlab, voqelikda kamolotga erishishiga xizmat qiladi. Dindagi ehson maqomi esa musulmonning qalbini turli razolatlardan poklab, olamlar parvardigoriga to'liq yuzlanishini ta'minlaydi. Demak, yaxshilab mulohaza qilinsa, islom dini insonning mukarram va hurmatli ekanini ta'lim beradi va ana shu mukarramligini ta'minlash uchun nizom va qonunlarni ham taklif etadi.
Insonning mukarramligini ta'kidlagan va ta'minlagan islom bu xususiyatga dushman bo'lgan, uni yo'q qiladigan birinchi dushman deb kufrni, shirkni e'lon qildi. Chunki u insonni oliy zotga qullik martabasidan o'zi tengi odam, mol dunyo, shahvatlarga qullik chohiga qulatadi. Alloh taolo aytadi: استعوذ بالله لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم اذان لا يسمعون بها اولئك كالانعام بل هم اضل ularning dillari boru anglay olmaydilar ko'zlari boru ko'ra olmaydilar quloqlari boru eshitmaydilar ular chorvalar kabidirlar yo'q ular beaql befahmlikda chorvalardan ham battardirlar Yuqorida biz inson qilmasligi kerak bo'lgan xatolari yurmasligi kerak bo'lgan yo'llar bor degan edik bugungi kunimiz Bugungi kunlarimiz insoniyat karvonining yomon yo'llardan o'tayotgan va xatolar botqog'iga botib qolayotgan kunlaridir. Dunyoni kufr zulmati qoplab, bashariyat o'zining qadim aslini va hurmat boisini unutayozdi. Mol dunyo va nufuz talashib bir-birini qira boshladi. Butun dunyoni urushlar girdobiga tortdi. Eng achinarlisi, inson mukarramligi mayoqdori bo'lgan musulmonlarning bu to'g'rida oldingi safda ekanligidir. Afg'oniston, Iroq, Suriya, Liviya bu ro'yxatni ancha davom ettirish mumkin. Bitta misol ko'rib chiqamiz. Suriyada boshlanganiga 4 yil bo'lib qolgan fuqarolar urushida halok bo'lganlar soni taxminan 280 ming kishidan oshib ketdi. Bularning yarmidan ko'pi tinch aholidir. 5 milliondan ortiq kishi uyini tashlab mamlakatning ichida ko'chib yuribdi. 3 milliondan ortiq kishi esa mamlakatdan tashqariga qochoq sifatida chiqib ketgan. Ba'zi ma'lumotlarga qaraganda 23 millionlik mamlakatning 13 million aholisi ichki va tashqi qochqinlikka mahkum bo'ldi. Suriyada halok bo'lgan falastinliklar soni O'tgan yili 2596dan tashkil qildi. Bu miqdor shu yili musulmonlarning qalbini qon qilgan Isroil bosqini qurbonlarinikidan ko'proqdir. Inson qadrining bu qadar tushib ketishining asosiy ikki omili bor deb o'ylayman. Birinchisi, dunyoda ruhiy axloqiy qadriyatning tanini zulga yuz tutib, iste'molchilik va shahvatga mubtalolik illatlarining urchishi bo'lsa, ikkinchisi, inson mukarramligi ta'limotlarining sohiblari musulmonlarda ilm va ixlos sifatlarining inqirozga yuz tutishidir. Birinchi omil dunyoning umumiy holati haqida gapirib o'tirmayman, chunki uni hamma biladi va isloh qilish hozircha bizning imkon doiramizdan tashqarida. Ikkinchi omil esa biz musulmonlarning inqirozimiz bo'lib, agar islohni o'zimizdan boshlasak, dunyoning qolgan qismi ham o'zi isloh bo'ladi. Umum bashariy vaziyat o'nglanadi. Oldinroq biz musulmonlarda ilm va ixlos yetishmayotganini aytgandim. Bu yetishmovchilik nafaqat inson mukarramligi masalasi ko'rinyapti, balki hayotning barcha sohalari, iqtisod, siyosat, axloq, madaniyat va turmush tarzidagi muammolarimizda ham bo'y ko'rsatib turibdi. Ilmsizligimiz tufayli oq bilan qorani, do'st bilan dushmanni va foyda bilan zararni ajrata olmayotgan bo'lsak, ixlossizligimiz sababli ishlarimiz nuqsonli, amallarimiz qusurli va harakatlarimiz besamar bo'lib qolmoqda. Mudom bu holatimizni o'nglamoqchi ekanmiz, qadim aslimizga qaytishimiz, Alloh bizni mukarram etishiga sabab ruhiy imtiyozimizni tiklashimiz va solih mu'min bo'lishimiz kerak bo'ladi. Zero Alloh taolo Tin surasida shunday marhamat qiladi: "Assalomu billah, laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim, thumma radadnahu asfala safilin illa alladina amanu va amilus solihati falahum ajrun ghayru mamnun." Ya'ni Batahqiq biz insonni eng yaxshi suratda yaratdik. So'ng u biz ato etgan shunday go'zal surat va mukammal xilqatning shukrini qilmasdan kufr tug'yon va havoi nafs yo'liga ketgach, uni asfala safilinga qaytardik. Magar iymon keltirganlar va yaxshi amal qilganlargina qilganlarga minnatsiz va uzluksiz ajrlar bordir. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Suhbatingiz uchun tashakkur domla. Alloh taolo hammamizga manfaatli bo'lishini o'zi nasib qilsin. Habibimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ulamolar, anbiyolarning vorislaridir deb marhamat qilganlar. 1400 yillik tarix bu hadis sharifning naqadar haqiqatligini tasdiqlab kelmoqda. Islom ulamolari Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamni chinakam vorislari bo'lib, butun dunyoda ilmu ma'rifat taratdilar. Allohning roziligi uchun ixlos bilan ijtihod qildilar. Barcha xalqlarga mudarris muallim bo'ldilar. Islom ummati ulamolarining sharafli va mashaqqatli mehnatini munosib taqdirlab, ularni e'zozlab, ardoqlab kelmoqda. Bugungi anjumanimizning so'nggi suhbati ana shu mavzuda bo'ladi. Muhtaram Abror Qordomladan buni iltimos qilamiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد
Assalomu alaykum, muhtaram shayx hazratlari, qadrli ustozlar, muhtaram birodarlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tavallud oylari munosabati bilan yig'ilib shu xususda suhbat olib borayotganligimizdan bag'oyat minnatdorman. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ummat zimmasidagi haqlari borasida mendan oldin ustozlarimiz, shayx hazratlari, Ahmadjon hoja akamiz, mana Mubashshir domlalarimiz gapirib o'tishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning haqlarini ado qilib yashagan ummat o'sha davrlarda dunyoning eng ilg'or ummati bo'lganligiga tarix guvohdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga merosxo'r sifatida tan olingan zotlar bu islom ulamolari ekanligiga hech kim ixtilof qilmaydi. Zotan Rasulimiz alayhi salatu vasallam mashhur hadislarida al-ulama varasatul anbiya deb marhamat qilganlar. Ulamolar anbiyolarning merosxo'rlaridir. Zotan meros qoldirish payg'ambar alayhi salatu vasallamlardan molu mulk sifatida bo'lmagan. Ular o'zlaridan meros sifatida faqat va faqat ilm qoldirishgan. Qur'oni Karimda hadisi shariflarda ulamolarning sharafini, ularning obro'sini, ularning haqlarini agar zikr qiladigan bo'lsak, vaqtlarimiz musoada bermaydi, qalamlarimizning siyohlari yetmaydi. Bu suhbatni eshitib turgan birodarlarimizdan ulamolarimizning hurmati, ularga bo'lgan ehtiromni imkon qadar shu Islom uz portali saytlarimizdan o'qib o'rganib olishlariga tavsiya qilaman. Men bir narsaga e'tiborni qaratmoqchiman. Bu bugungi kundagi mana domlalarimiz aytganlaridek Islom ummati ichida bo'layotgan ixtiloflar, o'zaro bir-birlariga qurol ko'tarib, unisi ham, bunisi ham bir-biriga Allohning kalomini dalil qilib o'ldirishgacha borishayotganliklarining muammosi haqida bir ikki og'iz to'xtalib o'tmoqchiman. To'g'ri, bu fikr, bu hozirgi holatdagi muammo bugungi kunda eng katta dolzarb muammo hisoblanadi. Uni har kim har tomonidan tortqilab ko'rishi mumkin. Har kim o'zi tomonidan ko'ringan narsani muammo deb aytishi mumkin. Lekin meni o'zimdagi shaxsiy kuzatishlarimga kelgan xulosam shu bo'ldiki, bugungi kundagi musulmon ummati orasida bo'layotgan bu katta muammoning bosh sababi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni hurmat qilishlik va u zotning merosxo'rlari bo'lgan ulamolarni hurmat qilishlik va bu an'anani bevosita amaldan qoldirishlik natijasida bo'layotganligini kuzatyapman. Ahmadjon hoja akamiz juda ko'p ta'kidladilar, g'arb islomga dushman bo'lgan jamoalar islomni ichidan yemirishlik uchun katta-katta rejalarni qilishyapti. Katta-katta mablag'larni, pullarni sarflashyapti. Bu pullar bekorga ketayotgani yo'q. Ularning maqsadlari islom ummatini ichida dastlab ularning payg'ambarini behurmat qilishlikka qaratilgan. Buni natijasida musulmon ummatini ichidan payg'ambar alayhi salomning hadislarini inkor qiluvchi jamoatlarni o'ylab chiqishdi. Masalan, Ahmadiylar jamoasi. Payg'ambarlikni obro'sizlantirish uchun bu jamoat kerak bo'ldi. Va ularning botilliklari tezda ayon bo'ldi, ummat ularni o'zining doirasidan tashqariga chiqardi. Yana bugungi kunda hali bizni diyorlarimizda alhamdulillahi robbil alamin bu tarqamagan, lekin ba'zi o'rinlarda, ba'zi joylarda tarqab turgan Qur'oniylar jamoasi bor. Bularni ham ko'zlangan maqsadi orqasidan moliyaviy dastak olib turgan jamoalar hisoblanadi. Bularni ham maqsadlarining eng boshida payg'ambarlik silsilasini uzib qo'yishlik.
İslomga payg'ambarlikni aloqasi yo'q degan da'voni oldinga surishlik. Faqat Qur'ondan topamiz. Hadis kerak emas. Hadislar to'qilgan Muhammad alayhissalomni oddiy bir inson bo'lgan, uni dinga aloqasi yo'q degan da'voni oldinga surish. Alhamdulillah robbil alamin bu jamoani ham biz musulmon ummati o'ziga qabul qilmadi va bundan keyin ham qilmaydi. Sababi Qur'onni anglashilishi, tushunilishligi hadissiz bo'lmasligini hamma yaxshi biladi. Lekin bugun dunyoning barcha musulmon davlatlarida, musulmon jamoalarining ichida bosh og'rig'i muammosi bo'lib turgan masala ulamolarni tahqirlash, ularning obro'sini pastga urish, Qur'onni sahifalardan, ilmni varaqlardan olaveramiz deydigan bir jamoani tashkil qilishga yo'naltirilgan. Va bunda ming afsuslar bo'lsinki, islom dushmanlari ma'lum bir narsalarga erishdi. Bizni bugungi kundagi tilimiz bilan aytganda, bularni biz bemazhablar deymiz, ular o'zlarini salafiylar deyishyapti va boshqa turli nomlar bilan nomlashadi. Bularni dastlabki qo'yayotgan vazifalari Muhammad alayhissalomning merosxo'rlari bo'lgan ulamolarga ummat muhtoj emas deyishadi. Biz Qur'ondan, hadisdan xohlagan narsamizni olishimiz mumkin, xohlagan ijtihodni qilishimiz mumkin deyishadi. Va mana shu joydan katta-katta muammolar o'sib qaynab chiqmoqda. Qur'oni Karimda Faqtulul mushrikina haythu vajattumuhum oyatini bittasi dalil qilib, boshqa bir oyati karimani yoki boshqa bir sahih hadisni olib, bir odamni mushrikka chiqarib, qo'rqmasdan o'ldirishyapti. Alloh subhanahu va taolo harom qilgan jonni o'zlariga halol qilishyapti. Birovning mulkini o'zlashtirib olishlikka oyatdan, hadisdan o'zlaricha dalil qidirishyapti. Bu muammolarni eng bosh sababi ulamolarimizni imkon qadar bu maydondan chiqarishga urinishliklari orqasidan kelib chiqyapti. Tarixga nazar solsak, bugungi kungacha mana 1500 yilga qadar islomni yetib kelishiga asosiy jon fido qilgan zotlar ulamolarimizdir. Ulamolarimiz Qur'oni Karimni yozma nusxasini bizgacha yetib kelishiga xizmat qilganlaridek, uni og'zaki nutqini ham bizgacha yetib kelishni xizmat qilishgan. Ayrimlar shu ikki narsani bilib-bilmasliklari mumkin, lekin ulamolarimiz islom shariatining maqsadlarini ham bizgacha rivoyat qilib olib kelishgan. Ulamolarimiz har bir hadisning fiqhini qanday tushunishimiz kerakligini ham bizgacha og'izdan og'izga, qalbdan qalbga rivoyat orqali olib kelishgan. Bugun endi bir kishi o'rnidan turib, men Qur'oni Karimni sahifalardan yodlab olaveraman desa, ijmoiy ummat uning Qur'onini qabul qilmaydi. Sababi o'zidan oldin bir ustoz ushlamaganligi uchun, ilmni og'izdan og'izga, qalbdan qalbga olmaganligi uchun uni Qur'onini ummat qabul qilmaydi. Bu mashhur qoida. Xuddi shuningdek, hadisi shariflardan hukm chiqarishga urinayotgan shoshqaloqlarning gaplarini ummat qabul qilmasligi kerak. Ularga har kim o'rningda turgin, sen hadisdan ijtihod qilishligi uchun senda mujtahidlik darajasi topilishi kerak degan shartni qo'yishimiz kerak. Mashhur ulamolardan Ibn Vahb Siyara a'lomi Nubaloda Imom Zahabiy keltirgan rivoyatga ko'ra aytadilarki, o'zlari muhaddis bo'lganlar. Hadislardan 300 mingga yaqinini to'plaganlar. Shu kishi oxiri aytgan ekanlarki, agar Imom Molik bo'lmaganda edi men adashib ketardim deganlar. Buni sharhlashib aytgan ekanlarki, nima uchun bunday deyapti Ibn Vahb deyishganda uzot aytgan ekanlar, men hadisni sahihligiga, rivoyatiga qarab to'playverganman. Vaholanki undan qaysi biriga amal qilinadi, qaysi biriga amal qilinmaydi, buni Molik ajratib berdi. Agar u ajratib bermasa, adashib ketardim degan. Imom Molikni o'zlaridan so'rashgan ekan. Falon muhaddisni huzurida 100 minglab hadis bor. Siz nimaga ko'p hadis aytmaysiz? Deganda Imom Molik aytgan ekanlarki, agar rivoyatda sahih deb bilgan hadislarimni hammasini aytaversam, odamlar adashib ketadi degan ekanlar.
Chunki hadisning rivoyatini o'zigina uni amal qilishlikka kifoya degan narsani bermaydi. Afsuski, hali alifni kaltak demaydigan, Qur'ondan ikkita oyatni yaxshi o'qib bera olmaydigan odamlar bugun ijtihod qilishyapti. Ijtihod mayli o'zlarini nafslarida bo'lsa, bir ma'no muammo o'zida qoladi dermiz, ammo ular ummat ustidan ijtihod qilishyapti. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda yoki boshqa-boshqa joylarda butun boshli ummatni kofirga chiqarib, o'zlarini 3-4 ta jamoasiningina musulmon hisoblaydigan odamlar kammas. Bularni orqasidan pudab, pul berib, bularga shu yo'lda davom etishligi uchun urinib turgan odamlar aynan xo'jakamiz aytgan orqa planda turgan odamlardir. Ular musulmonlar emas. Ularning maqsadlari islom ummati ichidagi payg'ambarlar merosxo'rlarini yo'qqa chiqarish uchun urinayotgan odamlardir. Bu ish planlik ish. Tasodif bo'layotgan emas. Mana Suriya misolini domlamiz misol keltirdilar. Suriyada Alloh rahmat qilsin. Alloma Ramazon Buti rahmatullohi alayhini shu urushlar boshlanmasdan oldin shu mutashaddid bemazhablarga juda ko'p nasihatlari bo'ldi. Qo'y ko'zingizni ochinglar, kerak yo'q narsani qilyapsizlar. Musulmon musulmon bilan bitta davrada o'tirib suhbatini bir-biriga tushuntirishi mumkin, ishni tinchlik bilan hal qilish mumkin. Agar qurol ko'tarib chiqsanglar ummatga yaxshi bo'lmaydi deb Alloh u kishiga valoyat nazarini berganmi? Bugungi kunlarni aytgan edilar. Minglab, yuz minglab odam o'lib ketishi mumkin, musulmon ummatiga ziyon bo'ladi dedilar. Mutashaddidlar u zotni ham kofirga chiqarishdi. Afsuslanarli holat shuki, o'sha kofirlarning dastagi bilan allomani qatl qilishdi. Shahid qilishdi. Natija nima bo'ldi? Men o'zim shaxsan shu mutashaddidlarning bitta kattasini jonli efirda o'zini afsus qilib gapirgan gapini eshitdim. U aytayaptiki, bizni g'arb aldadi. Shunday aldadiki, hozir mavjud hukumatni ag'darishimiz uchun bizga qurol beraman degan hukumat bugungi kunda bizga qarshi yana bitta tashkilot chiqardi. Ya'ni IShID keyinchalik IT nomi bilan arab tilida Daish nomi bilan mashhur bo'lgan, nihoyatda mutashaddid bo'lgan guruhni chiqardi. O'sha dastlab jangni urushni boshlaganlarga qarshi yana bitta musulmonlar jamoasi ichidan takfirchi guruhlarni chiqardi. Nima endi biz bir-birimizni shu qatar o'ldirib, yo'q qilib borishimiz kerakmi? Afsuslanarli tomonlarimiz muammoning bu jihatiga e'tibor qaratishimiz kerak. Biz o'zimizni dinimizni tinchlik dini ekanligini, ulamolarimizning xizmatining buyuk ekanligini e'tirof qilishimiz kerak. Chunki shariat ulamosiz bo'lmaydi. Ilmsiz bo'lmaydi. Johillik bilan odamlar o'zlari sahifalardan, kitoblardan narsalarni o'qib, shariatdan, islomdan gapirishga haqlari bo'lmasligi kerak. Meni e'tibor qaratmoqchi bo'lgan jihatim shu edi. Alloh taolo barchalarimizni payg'ambar alayhi assalomning siyratlaridan, ulamolarning o'g'itlaridan bahramand bo'lib, dinimiz shariatimizga amal qilib borishligimizga o'zi nusrat bersin. Bu muammolardan yaxshilik bilan chiqib chiqishimizga Xudoy taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur domla. Hozir so'z navbatini muhtaram domlamiz To'xtaboy jami masjidi imomi xatibi Isojon domlaga beramiz. Marhamat domla. Bismillahirrohmanirrohim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حرمتلي أستاذ شيخ حضرتلاري hamda boshqa ustozlar vaizlar notiqlar allomalarimiz Alloh subhanahu va taolo mana shu davrada ushbu anjumanda menga ham qatnashishlik baxtini muyassar qilganligidan beadad mamnunman va behisob shukrlarimni aytaman Alloh taoloning o'ziga. Chunki bunday anjumanda qatnashishlik va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning mavludi sharaflarida qatnashib, ikki og'iz gapirishlik, o'zining fikrini bildirishlik baxti hammaga ham nasib qilavermaydi.
Hozir bu yerdagi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam to'g'rilaridagi ma'lumotlar, ajoyib daqiq bir ma'lumotlarni, raqamlarni va hokazolarni eshitib nihoyat ilhomlandim. Xosatan ustozimiz shayx hazratlarini aytgan so'zlari, kirish so'zlaridagi ma'lumotlar hammamizni to'lqinlantiradi. Va har bir ummati Muhammadiyaman degan insonni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning nomi shariflarini himoya qilish uchun qandaydir harakat qilishiga chorlaydi. Men ham shu ma'noda ikki og'iz gapirib o'tmoqchiman. Bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni rahmatan lil alamin bo'lib yuborganliklari va ana shu rahmatlari bir nechaga bo'linib har taraflama insoniyatga ajoyib bir armug'onlarni olib kelganliklari va bu armug'onlarning ichlarida katta-kattalari, olam shumullari nihoyat ko'p ekanligi hammamizni quvontiradi. Bu yerda suhbat bo'ldiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam irqchilikka qarshi kurashganliklari. Shu haqida ham ikki og'iz gapirib o'tmoqchi edim, chunki shu suhbat ham bo'ldi. Hozirgi kunda ham eng katta dardlardan biri irqchilik, millatchilik va hokazo insonlarning o'rtasidagi janjallar, husumatlar, nizolarni asosan millatchilik, irqchilik yoki boshqa bir illatlar keltirib chiqarayotganligi hech kimga sir emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam eng katta olib kelgan rahmatlaridan biri aynan shu irqchilikka qarshi kurashlik. Shu zot mana shu dinni olib kelib, shuni e'lon qilmagunlargacha boshqa dinlar buzilib bo'lgan, odamlar tomonidan ancha-muncha qo'shimchalar kiritilgan, aslini yo'qotgan, mohiyatini yo'qotgan, ularda irqchilik, millatchilik, hattoki rang, insonni tuzilishi, qayerda yashashligi, uni rangi juda ham katta bir e'tiborni jalb qiladigan, unga baho berishlik uchun asosiy manba bo'lgan. Bizning dinimiz kelgandan keyin esa mana shu narsaga barham berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam atroflarida birinchilardan bo'lib Hazrati Bilol radhiyallohu anhu islomni qabul qildilar. Bu zot esa o'sha davrning siyosati tushunchasiga qaraganda umuman odam deyishlikka arzimaydigan bir inson bo'lganlar, qul bo'lganlar. Qumni esa aslida mol o'rnida ko'riladi. Unga nisbatan xohlagan muomala munosabatini qilishi mumkin bo'lgan o'sha jamiyatda islom dini esa o'zi aslida qul bo'lgan, qora tanlik bo'lgan, xabash bo'lgan Hazrati Bilol radhiyallohu anhu ni Hazrati Bilolga aylantirdi. Shu o'rinda azizlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari ko'p ta'kidlaganlar, arabni ajamdan hech qanday afzallik joyi yo'q. Oqni qoradan hech qanday afzallik joyi yo'q. Yoki yana boshqa davom ettirish mumkin bu ro'yxatni. Balki ularning afzalligi bir-biridan mukarramligi Alloh subhanahu va taoloning oyat karimasiga muvofiq a'udhu billahi minash shaytonir rojim inna akramakum indallohi atqakum. Demak, insonning mukarramligini, insonning haqiqiy insoniyligini uni faqatgina taqvosi hal qilib beradigan darajaga ko'tarildi. Rangi emas, irqi emas, jinsi emas, yashash shart-sharoiti emas va hokazo va hokazo. Faqatgina taqvo bu yerda mezon qilib belgilandi. Mana shuning uchun ham Hazrat Bilol radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning xos muazzinlari darajasi ko'tarildilar. Tasavvur qiling-a, Makka fath bo'ldi. Islomning bayrog'i yuqori ko'tarildi. Makkani butun musulmonlar egalladi. Ka'ba atrofida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshchiligidagi sahobiy ikromlar o'rab turibdilar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jamoatga qarata, "Bilol qani?" dedilar. Hazrat Bilol ho nariyoqda ekanlar, uzoqda ekanlar, sekin yetib keldilar. "Ya Rasululloh, men shu yerdaman. Chiq Makkani ust, Ka'bani ustiga chiqqanda azonni baralla aytgin" dedilar. Vaholanki shu jamoatning ichida ashariy muboshshara bo'lgan sahobiy ikromlar Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usmon, Hazrat Ali radhiyallohu anhumlar va boshqa buyuk sahobiy ikromlar bor edi. Eng asl zodalar, Hoshimiylar, Qurayshiylar, arablarning eng toza nasl-nasabidan chiqqan insonlar bor edilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'ng qo'llari, chap qo'llari bo'lib turgan, o'rinbosarlari bo'lib turgan insonlar bor edilar. Ammo bir quldan chiqqan, xabash, qora tanlik Afrikadan borib qolgan bir insonga Ka'bai Muazzamaning ustiga chiqib azon ayt deb buyruq berdilar. Mana shu narsa, bitta shu so'zlarni o'zi hattoki kelajakda minglab, millionlab qora tanlilarni islom dinini qabul qilishiga sabab bo'ldi. Islom dini haqiqiy, sof
ilohiy din ekanligini e'lon qilib berishiga ham sabab bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Men hayotiy bir misolni keltirib o'tay. 20-asrda eng yaxshi sportchi degan dunyo bo'yicha nomni olgan Muhammad Ali islomni qabul qilganligini sabablardan biri aynan shu deb keltiradi. Muhammad Ali'ni o'zlari aytadilarki, yoshligimda cherkovga borar edim, nasroniy bo'lganlar. Cherkovga borsam, qora tanlilarni cherkovda ham ajratib qo'yishar edi. Qayerga borsa u qora, qayerga borsa bu qora. Na bir jamoat transportida bo'lsin, na bir ovqatlanadigan joyda bo'lsin, na bir sport anjumanlarida bo'lsin, na boshqa joyda bo'lsin, qayerdagi odamlar yig'ilishadigan bo'lsa, oq tanlilar asl zodalar va huquqlar yuqori, qora tanlilar esa qul, cho'ri, xizmatkor va huquqlari yo'q. Agar inson deb hisoblansang, huquqlari yo'q bo'lgan inson darajasida bo'lgan. Muhammad Ali buni qabul qila olmaganlar. Aqlli inson bo'lganliklaridan nahotki cherkovda Allohga ibodat qilinadigan joyda ham insonning rangi e'tiborga olinsa. Hayron qolgan, nima biz Allohning bandasi emasmizmi? Qidirgan shu haqiqatni. Bor-bor musulmonlar bilan hamsuhbat bo'lganlaridan keyin haqiqiy din shu din ekan. Chunki bu dinda qora bilan oqni farqi yo'q. Bu dinda qul bilan sayyidni yoki erkak bilan ayolni jinsidan farqi yo'q. Balki hammasi Allohning bandasi. Faqatgina taqvo bu joyda eng e'tiborga olinadigan narsa ekan deb iymonga kelgan ekanlar. Mana hozir ham dunyoning eng mashhur sportchilaridan biri. Irqchilikka barham berganligi uchun bizning dinimizni hozir qancha-qancha aytib o'tganimizdek afrikalik qora tanlik musulmonlar insonlar dinni qabul qilib turishgan. Yana men Muhammad Ali'ni ajoyib bir ustozimiz keltirgan misolga qo'shimcha qilmoqchiman. Muhammad Ali'dan katta bir anjumanda so'ragan ekanlar. Siz terroristlar bilan dindosh bo'lishingizdan uyalmaysizmi? Xijolatda emasmisiz desalar, sizlar o'tirganlar Gitler bilan dindosh bo'lganlaringizdan uyalmaysizlarmi degan ekanlar. Qarangki, hozir ustozimiz aytdilar, islom olamida butun janglar davomida 1312 ta odam o'ldirilgan ekan. Va bitta ikkinchi jahon urushining o'zida 60 millionga yaqin odam o'ldirildi. Birinchi jahon urushida yana bir qancha million o'ldirilgan. Umuman olib qolsa 100 milliondan ortiq odam musulmonlar qatnashgan jangda emas, musulmonlar bo'lmagan janglarda vafot etgan, o'ldirilgan. Aytmoqchimanki, azizlar, mana shu dinimizni qo'llab-quvvatlaylik. Shu dinda olib kelgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning nomi shariflarini har birimiz imkoniyatimiz darajasida himoya qilaylik. Ummatimiz, mana shu ummatning mas'uliyatimizni ado etaylik. Buning uchun men ustozimizga o'zimni albatta minnatdorchiligimni bildiraman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat ustoz. Aziz mehmonlar, Muslimat o'z saytimizda bir necha o'tkazgan musobaqalar bor ekan. Shu musobaqalarni g'oliblarini e'lon qilib qo'yamiz. Facebook ijtimoiy tarmog'ida o'tkazilgan musobaqa siyratga bag'ishlangan tanlov g'olibi Murodjon Birmaqsud o'g'li. Ularga saytni sovg'alari ham bor ekan. Hamda G'iyosiddin Muhammad Yusuf sovg'a vakillariga topshiriladi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning ahli baytlari va ashoblari nomli tanlov g'olibi Ravza Boboxonova. Muslimat uz saytining forumi da uyushtirilgan siyrat tanlovining g'olibi Sayyora Husanova. Siyrat uz saytidagi siyratga bag'ishlangan tanlov g'olibi Nodira Rasulova. Muslimat uz saytini alohida bir sovg'asi bor ekan. Muslimat uz saytini bezashda yordam qilgan dizayner Ravshan Malikovga marhamat. Muhtaram mehmonlar, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning muborak mavlidlariga bag'ishlangan ilmiy anjumanimiz nihoyasiga yetib boryapti. Bu anjumanga atab qilingan xatmi Qur'onimiz bor edi. Shu xatmi Qur'onimizni hozir Abdulbosit qori bag'ishlab bersalar, hazratimiz duo qilib beradilar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون
بسم الله الرحمن الرحيم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا الله يا رب العالمين اشبو ختم القرآن ثوابدان Verdagi bo'lgan ilmiy majlis savobidan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni ruhlarini bahramand aylagin. U zotning sahobalari, ahli baytlari, ahllari, undan keyin o'tgan barcha mu'min va mu'minotlarni barchalarini bahramand aylagin. Alloh biz tirik yurgan mu'min musulmonlarni Rasuli akram alayhissalotu vasallamning sodiq ummatlaridan bo'lishimiz ya nasib etgin. Bu dunyoda u kishi tarqatgan hidoyatdan bahramand bo'lib yashashimizni, oxiratda u zotning ulkan shafoatlariga muyassar bo'lishimizni o'zing nasib etgin. Alloh ushbu anjumanni tashkilotchilarini hammalarini, xizmatchilarini barchalarini, anjumanda ilmiy ma'ruzalar qilgan ulamolarimizni hammalarini, ularga xizmat qilganlarni Bu yerda ishtirok etgan ishtirokchilarni barcha-barchalarini Parvardigora o'zing hibzi himoyangda asragin. Rasul akram alayhisolatu vasallamning mavludlari, u kishining ta'limotlari, hidoyatlarini, o'zingni Qur'oningni taratishda qilgan xizmatlari uchun ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergin. Alloh Rasul akram alayhisolatu vasallamning mavludlariga yana qayta-qayta to'planib, bundan ham go'zal suhbatlar qurib O'zimiz, oilalarimiz, el-yurt, mu'min musulmon, butun olam uchun manfaatlar bo'lishini o'zing nasib qilgan. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz. Butun dunyoda Rasul akram alayhisolatu vasallam chaqirgan tinchlik, u kishi da'vat qilgan omonlik, xayr baraka, farog'at, xursandchilik, baxt saodat bardavom bo'lishini o'zing nasib qilgan. Parvardigor olam o'zingdan yolvorib so'raymiz. Bu Bizi xalqimiz ichimizda bu yerda qo'l ko'tarib duo qilib turgan azizlarimizni, el-yurtni ichida bemorlarimiz bo'lsa, ularni barchalariga o'zing shifoi komil bergan. Jumladan Muhammad Zafar domlamizni padari buzruqqonlari betob akalar, u kishiga Parvardigora shifoi komil bergan, shifoi g'oyibi bergan, tezda tuzalib, barcha bemorlarimiz ham tuzalishib, oila a'zolari, farzandlari ko'pchilikni duogo'yi bo'lib ibodatingda sobit qadam bo'lib borishlarini nasib etgan. Alloh mushkuli bolalarni mushkulini kushoyish aylagin. Hojati bolalarni hojatini ravo aylagin. Farzand taraflariga qo'sha-qo'sha farzandlarni bergin. Ilm tarafdagilarga ilmi ladun, ilmi robboniy bergin. Kasbkordagi azizlarimizni kasblariga, korlariga baraka ato qilgin. Parvardigora dasturxonlarimizni mo'l ko'r bo'lishini O'zimizni sog'-salomat bo'lishimizni, iymonda, e'tiqodda, shariatda bardavom bo'lishimizni nasib etgan. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz. El-yurtni tinch-omon qilgin. Aziz vatanimizni jannat makon qilgin. Xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgan. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin. O'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Rasulingni parvardigora sodiq ummatlaridan bo'lishimiz U kishini parvardigora doimo siyratlarini, sifatlarini, sunnatlarini, shariatlarini yaxshi o'rganib, ularga amal qilib, ikki dunyoni baxtiga sazovor bo'ladigan bandalaringdan bo'lishimizni nasib etgan. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.